Assalomu alaykum, hurmatli Sho'roq Muhammedov kanalining obunachilari. Bugun tadbirkor loyihamizni 17-sonini olyapmiz va bugungi loyihamiz mehmoni Click kompaniyasi asoschilaridan biri Ulug'bek aka Rustamov bo'ladilar. Assalomu alaykum Ulug'bek aka. Assalomu alaykum. Loyihamizga xush kelibsiz. Rahmat chaqirganingiz uchun, kelganingiz uchun. Rahmat. Bizlarni obunachilarimizga o'zingizni qisqacha tanishtirib bersangiz. Meni ismim Ulug'bek Rustamov, Click kompaniyasining asoschilaridan biri va founderi. Rahmat. Keyingi savolimiz, mana Click kompaniyasi, kompaniyaning yaratilish tarixi va u qanday yo'lni bosib o'tgani va qayerga ketayotgani haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Click kompaniyasi 2011-yil 11-noyabr kunida tashkil topgan. Biz boshlaganmiz ishni. Click kompaniyasini ochganimizdan maqsad o'sha payt odamlarga onlayn to'lovlarni qilib berish. Chunki o'sha paytlarda hamma telefonga to'lash bo'ladimi, svet gazga to'lash bo'ladimi, shu paynet shoxobchalarga borardi yoki telefonga to'laydigan bo'lsa, sotuvchi operatori ofisiga borib, o'sha yerda pul to'lanardi. Onlayn sotuv, marketplace'lar, internetdan narsa sotib olish, uyga oziq-ovqat buyurtma berib chaqirish degan narsalar umuman yo'q edi. Chunki ularni qilish uchun ham onlayn to'lov kerak. O'sha payt men o'zimda o'quv markazi bor edi. Kompyuter har xil zapchastlarni sotish bilan, mana shunaqa bilan ham shug'ullanib yurardim. O'shanda o'ylagandim, agar internet magazin ochadigan bo'lsa, internet do'kondan kimdir narsa sotib oladigan bo'lsa, men qo'ygan kompyuterlarni, uni pulini qanaqa qilib to'laydi? Har kim uyiga borib, uydan pul olib, yana qaytib kelish, bu yo'l kirasi ham qimmatga tushib ketadi. Kimdirlar onlayn to'lash kerak. Nimaga bizda onlayn to'lov yo'q deb savol bilan sinfdoshim bor, Rustam. U bilan birga o'tirib gaplashganimizda, u bankda ishlardi. Uni yana bankda ishlaydigan sherigi bor, Bahodir. Birga o'tirib bu narsani qilsa bo'ladi. Aslida mana bunaqa bizda g'oyalar bor deb aytishgan. Keyin davaychi buni o'ylab ko'ramiz, nech pul kerak bo'ladi deganda, keyin biz o'zimizni akalarimiz bor, tog'am o'g'illari, ularning tog'asining o'g'li yig'ilishib, davay mana shunaqa ish bor ekan. Chunki agar qiziq bo'lsa, pul tiksanglar, bu yoqda bolalar qilishadi, shuni birga qilamiz deb mana shunaqa qilib komanda tashkil topilgandi. Shundan keyin mana shu onlayn to'lovlarni qilish, naqd pul bilan kartadagi pullar orasida katta farq bor edi. Odamlar oylikni olardi-da kartasiga. Uni naqd qilish olmas edi. Uning uchun mana shu korzinkani tagida bolalar turardi. "Aka, to'lasangiz, men sizga kartadan to'lab yuboraman, 10% kamroq bering" derdi. Har xil mana shu 10-15% farq qilardi naqd bilan. Nimaga buni orasida farq bor? Chunki naqd pulni ishlatish oson, kartadagi pulni ishlatish qiyin bo'lgan u paytda. Hamma joyda ham terminal bo'lmagan, bor joyda ham narxida farqi bo'lgan. O'shaning uchun biz maqsad qo'yganmiz, shu terminalda kartaga tushgan pulni ishlatish naqd puldan ko'ra osonroq bo'lishi kerak. O'zimda olib qarasa, butun dunyo naqddan o'zi o'tib ketib, 90-95% to'lovlari hammasi onlayn bo'ladi, bankovskiy счёtlardan-da, kошелёklardan. O'zbekistonda odam naqdga o'rgangan. Shu narsani biz o'zgartiramiz degan katta maqsadni oldimizga qo'yib ish boshlaganmiz. Mana hozir buni o'zi ko'rib turibmiz, odam cho'nchagida naqd pul qolmasa, uncha qattiq xavotir olmaydi. Kartasida pul tugab qolsa, odam как будто offline rejimga internetda o'chib qolgandek odam o'zini his qiladi-da. Chunki kartada pul qolmasa, hech narsa qila olmay qoladi. Agarda naqd qolmay kartada puli bor bo'lsa, xohlagan payt bankomatdan yechib olishi mumkin yoki olmoqchi bo'lgan narsasini kartaga o'tkazib turib olishi mumkin yoki to есть birovga o'tkazib turib uni terminaliga to'lab olish mumkin. To есть odamni kartasida puli ancha naqddan balandroq bo'lib qoldi hozir. Shuning uchun ana farqi ham qolmaydi. Har bittamiz menimcha eshitamiz, men o'zimga misol uchun kuniga bitta-ikkita odam 100% telefon qiladi. Ulug'bek, kartangda pul bo'lsa tashab turgin, kartamga men kechqurun oldinga tashab ketaman yoki hozir ishxonaga kelib tashab ketaman. Srochno kartaga pul kerak deydiganlar bor. Hozir ko'p shoxobchalarda, bankomatlarda ko'ryapmiz, odamlar kartasini to'ldiryapti. Kartadan pul yechmayapti-da bankomatda. Keshing deydi, buni kartani to'ldiryapti-da.
Вот. Bu biza maqsadimizga qaysidir qo'yilgan maqsadlarga erishganimizni bu o'sha dalolati bo'lib ko'rinib turibdi. Chunki klik oldida bu onlayn to'lovlar bilan naqd puldan kartaga odamlarni o'tkazish. Bu asosiy maqsadimiz bo'lgan. O'sha 13 yil bo'ldi yaqinda bizga klikbek qildik. Mana shu bizning maqsadimiz, shu maqsadda kompaniya ochilgan. Zo'r ko'z tegmasin. Haqiqatdan o'sha kartaga men ham o'zim naqd pul tashlaganman bankomat orqali. Demak, shu ishlayapti bu. Rejalar bilan ishlar. Xo'p, keyingi savolga o'tamiz. Keyingi savolimiz kompaniyangiz tomonidan yaratilgan qaysi mahsulotlar muvaffaqiyatli va qaysi biri muvaffaqiyatsiz bo'ldi? Imенно klik bo'yicha. Klik bo'yicha deyarli ko'p mahsulotlarimiz muvaffaqiyatli. Chunki bizda bitta mahsulot ishlab chiqarishdan oldin bu yaxshilab puxta o'ylaniladi. Biza mahsulotni yaratayotganimizda davaychi mana bunaqa qilish qo'limizdan kelar ekan, davay shuni qilamiz deb yaratmaymiz-da. Bizda har doim birinchi bo'lib muammodan kelib chiqamiz. Har bittamiz mana shu O'zbekistonda yashaymiz. Klik kompaniyasi hozir eng birinchi, eng katta fintech kompaniya bo'lishidan yana bitta sababi deydimi yoki bo'lishidan tashqari yana bu bizani nima desa bo'ladi? Milliy o'zimizning o'zbeklardan tashkil topgan kompaniya desa bo'ladi. Chunki buni founderlari, asoschilari, uchuvchilar hamma o'zimizning o'zbek fuqarolar, hammamiz shu yerda yashaymiz, hamma butun xalq duch kelayotgan hamma muammolar bilan duch kelamiz. O'shaning uchun har bitta mahsulot, produkt yaratilayotganda biza bu yerdagi muammolarni bilib, bizga kelayotgan har xil feedbacklarni eshitib, hammasini ko'rib turib, keyin odamlarda mana bunaqa muammo bor ekan. Mana shu muammoga qanaqa yechim topsa bo'lar ekan deb turib o'ylab turib, mana shu yechim topiladi-da. Produkt bizda razraботкаga olinish uchun birinchi o'sha discovery qilayotgan paytda ikkita uchta kriteriyalar bor. Birinchi bo'lib bu yaratilayotgan mahsulot 1 milliondan oshuv odamga tegishli bo'lishi kerak. Masalan, qanaqadir muammo bo'lsa, u muammo 10 ta 20 ta odamniki bo'lsa, prioritet ancha pastroq bo'ladi. Birinchi bo'lib bu agarda millionlab odamning muammosi bo'lsa, millionlab odam bu narsadan foydalanishi mumkin bo'ladigan bo'lsa, bu proyekt eng birinchi o'rinlarga ko'tariladi. Birinchi anaqasi. Ikkinchisi hammaga dostupni. Bizda masalan klikdan foydalanayotganda yosh bolalardan tortib to 80 yoshgacha, 90 yoshgacha istagan odam foydalanishi mumkin. O'shaning uchun biz hammaga buni ommaviy qo'lga yetadiganroq. Interneti bormi, interneti yo'qmi, unda eskicha knopkali telefonmi, iPhone'mi oxiriga nima telefon bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa paketli internet bo'lishidan qat'iy nazar hamma joyda klik ishlash kerak. Даже telefonida ustanovka приложение qila olmaydi ko'plar. Nimaga? Chunki Apple ID'sini bilmaydi, Google accounti yo'q. Ular uchun даже Telegram botlar ham qilinganda. Chunki Telegram hammada bor, botni ichida ham ishlatsa bo'ladigan qilib. O'shaning uchun biz har bitta qilayotgan produktimizni hammaga ommabop dostupni qilib qilamiz. Shunga harakat qilamiz. No, bu degani siz aytganingizdek yaxshi bo'lib ketmagan produktlar yo'q degani emas. Chunki bir xil joylar bor. Mana shu yangi produkt yasalayotgan paytda yana bitta eng omillardan bittasi, juda ham muhim omillardan bittasi bu produkt juda ham voqli chiqmasligi kerak. Juda ham kech chiqmasligi kerak. Har bitta produktni o'zini определенный vaqti bor. Qaysi payt bu odamlarga juda zarur. Agar siz produktni masalan uchun aytadigan bo'lsak, metafora obrazni elektrokarlarga stansiyalar qo'yilyapti-yu. Agar bu stansiyalar 10 yil oldin qo'yilganda hech kimga kerak bo'lmas edi. Chunki bitta ikkita elektrokar bormidi, yo'qmidi, uning uchun shuncha stansiya kerak emas edi. Agarda kimdir elektrostansiyani 5 yildan keyin qo'yishni boshlayman desa, yoki 5 yil endi kamsiroq ketdim, sal kechroq. Bu uje kech bo'lib qolishi mumkin, chunki bu rынок uje egallanmagan bo'ladi. Ili ungacha boshqa narsa o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun imенно vaqtida shu narsa kerak-da. Misol uchun bizda ham mana shu O'zbekistonda
chiqayotgan qonunchilik mana 2019-yil to'lov tashkilotlari haqida qonun chiqdi. Mana shular hammasi bir-biriga to'g'ri kelib kelyapti-da. Bir xil dasturlarimiz bor, o'zidan vohliroq chiqib qolgan joylari bor. То есть buni hali bizani partnyorlar ham bunga tayyor bo'lmagan, xalq ham tayyor bo'lmagan paytda chiqib qolgan narsalar, ular unaqa hali populyarniy bo'lmaganda, uni vaqti keladi. Misol uchun biz qilgan ishlardan bitta avtoplachoj degan narsa qilganmiz. Odamlar bu meni o'ylashimcha bu может kechroq chiqib qolgandir. Oldin masalan siz Beeline'dan foydalansangiz, abonentskiy platangiz bo'lsa 40 ming so'm, har oy to'lashingiz kerak, to'lamasangiz telefon o'chib qoladi. Biz uni avtoplachoj qilib qo'yishingiz mumkin-da. Oy oxirida belgilagan kuningiz u avtomatik shuni tashab turadi. Biz buni juda populyarniy bo'lib ketadi degan edik. Unaqa odamlar foydalanadi. Unaqa ko'p emas, 1 millionga yetmaydi. 50 ming, 100 ming odam foydalanadi. Bundan bu unaqa juda ham populyarniy bo'lib ketgan narsa emas. Chunki oldin to'lov qilish qiyin paytida siz telefoningiz o'chib qolsa, yaqinroq tochkaga chiqib to'lashingiz uchun ham kiyimingizni kiyinib, pastga tushib to'lashingiz kerak edi. Bu muammo edi. Hozir telefon o'chib qolsa, даже telefoningizda pul yo'q bo'lsa ham, internet yo'q bo'lsa ham, klikda 880 deb to'lab olish mumkin-da. 1 sekundda to'lab olish mumkin. Shuning uchun bu to'lov juda ham oson bo'lib qolganligi uchun avtoplachojga bo'ladigan muhtoj juda ham kamayib ketib qoldi-da. O'shaning uchun bu masalan men o'ylayman, biz kutgandek rezultat bermagan produktlar deb o'ylayman. Shunaqa narsalar bor. Bunaqa narsalar bor. U unaqa katta katastrofa qiladigan, achinib, yo'q bu mana bu narsaga pul tikuvdik, bu bo'lmadi degan unaqa proyektimiz yo'q. Nega tadbirkor bo'lishga qaror qilgansiz? Menimcha buni nima deydi? Qaror qilgansiz deb aytish noto'g'ri deb o'ylayman. Каком смысле? Bu meni qarorim bo'lmagan deb o'ylayman-da. Chunki bu nima deydi, balki genda bor deydimi yoki bu narsa o'sha tepadan berilgandimi? Aslida bunday olib qarasa, men o'zim hali esimni tanimagan paytimda bo'lgan voqealarni menga aytib berishadi-da, uydagilar, ota-onamga. Mana shu Samarqand Darvozada tug'ilganman, 13-maktabda o'qiganman. Maktabga 5 yoshimdan chiqqanman. Bog'chaga bormayman deb o'rtoqlarim chiqishni boshlaganda, o'sha paytdan aytishadiki, uyda даже bog'cha paytida ham uyda yurganingda biz har xil o'yinlar bo'lardi. Bitta xonadonda 3 ta oila yashaydi. Hammada 3 tadan 4 tadan bola bo'lsa, 10-12 ta bola. Har xil, masalan, qolakasim o'ynanardi, boshqa narsalar o'yinlar o'ynanardi. Bizda eng yaxshi ko'rgan o'yin menejer degan o'yin bo'lardi, bilsangiz. O'sha bilan biz magazin degan o'yinimiz bo'lardi. Har bitta hovlimiz ham bir P-образный bo'lsa, har bitta uy derazasi hovliga qaragan edi. Har bittamiz uydan nimadir topsa, o'shani sotardik. O'zimizning pulimiz bo'lardi. Kimdir bir narsani olib, u kimga sotib, undan bir narsa olib, mana shu uyda, mana shu bog'cha paytida biz o'zi narsa sotib, mana shunaqa o'yin o'ynardik-da. Uyda misol uchun har xil qiziqroq narsa chiqib qolsa, misol uchun qo'y boqilardi, unga somonlar kelardi. Uni ichida har xil bunday chig'anoga o'xshagan narsasi bo'lardi. Ulardan bushinka yasab, ularni ipga to'qib, ko'chaga olib chiqib sotib, o'sha paytdan shuni qilardim deyshadi. Esimda bor, maktab paytida 91-mi, 92-yil Karimov rasmli qizni ko'tarib turganda kalendar chiqqan. U kalendar tekinga tarqatilganda hamma mahallalarga. Men ko'rib qolganman, donam mahalla komiteti bo'lganda ko'p uyda turganini. Men endi uni eslolmayman, aytishadi, shuni ham olib borib maktabga bering derdim. Maktabda bir tin ikki tindan bo'lsa ham kimlargadir sotib kelardi. Biz bilmaymiz, qanaqa bu tekin narsa-ku, hammaga tekin berilgan narsa. Qanaqa buni sotib kelding deyishardi. O'shaning uchun o'sha paytdan shunaqa ishlardi. Masalan, maktabni ichida bitta lavish juvachka 5 tin turgan bo'lsa, endi bu esimda bor. Oyimlar bilan Chorsuda yurganda korobka ko'rib qolganman. Bitta korobkada 50 ta ekanda. U bir so'm turar ekan. Narxiga arzon. Oyim menga bir so'm berib turib, ertaga 2 so'm qilib qaytarib beraman deb turib, uni olib,
ertaga sizga qaytarib beraman, ikkisini emas, ertaga qaytarib beraman. Uni olib keyin maktabda tanaffus paytida bolalarga sotib, keyin uni pulini chiqarib, mana shunaqa qilib, o'sha paytdan shu narsa o'zi paydo bo'lganda. Juda har xil lotereyalar qilardik, boshqalar qilardik, juda ko'p narsalarni eslashadi uydagilar. O'sha paytdan maktabni bitirgan bo'lsam, mana shu 15 yosh, 17 yoshimda уже o'zimni biznesimni ochganman-da. O'sha paytdan shu biznes bilan shug'ullanib kelganman, har xil. O'sha payt internet kafe ochish moda bo'lganda internet kafe ochganman. Keyin o'quv markazi ochganman. Keyin yana dal kafelargacha hamma narsani qilib ko'rib, shu yergacha kelingan. Shuning uchun bu bitta joyda ishlab turib, endi men o'zimnikini qilaman deb kelingan istoriya emas-da. Bu o'sha yoshlikdan men o'zimni shunaqa ko'rganman. Zo'r. Mana men bilishimcha, bu hozir bitta o'zingiz asos solmagansiz, sheriklaringiz ham bor. 3 ta bo'lib asos solgansizlar. Ular haqida ham ozgina qisqacha gapirib, keyin ularni biznesdagi roli haqida gapirib bersangiz. 3 ta asoschi yana investorlarimiz bor. Pul tikib qarashgan ular akalarim. O'zi aslida aytishadi, qarindoshlar bilan, o'rtoqlar bilan biznes qilib bo'lmaydi deysan. Rostdan ham qilib bo'lmaydi, lekin shunaqa vaziyat bo'lib, shunaqa bo'lganki, что Click именно qarindoshlar o'rtoqlar bilan birga ochilgan kompaniya bo'lgan, eng успешный kompaniyalardan bittasiga aylangan. Lekin bu juda qiyin, oson emas. Rustam meni sinfdoshim, biz maktabning oxirgi mana shu 8, 9, 10, 11 klasslarni birga o'qiganmiz. O'sha payt assotsiatsiya bankov qoshida har bitta rayonda bittadan bank sinfi ochilganda. Bank sinfi ochilgan, o'tga imtihon topshirib kirish kerak bo'lgan. O'sha payt yana bizda modda bo'lgan, turk litseylar ochilgan paytida odamlar 7-sinfdan turk litseyiga kirardi, kimdirlar boshqa joyga ketardi. O'shanda biz именно 155-maktabda o'qiganman. O'sha maktabimizda o'sha maktabimiz qaysidir tenderda yutganda aytilganki, что Yashnobod tumanidagi u payt Hamza rayoni edi. Hamza rayonidagi bank sinfi 155-maktabda tashkil qilinadi deyilganda. U maktabda sразу bitta xonani ajratib, masalan, u payt oddiy informatika darsi Private A degan kompyuterlarda bo'lardi. Katta bunaqa disketali. Bu xonaga yangi mebel kelgan, IBM kompyuterlar kelgan, internet o'tkazilgan, CD-ROMli kompyuterlar bo'lardi, Windows 95 bo'lardi. Biz uchun u juda anaqa edi-da. Juda современный narsalar olib kelingan IBM kompyuterlar, hamma yoqda shu bo'lgan. Keyin davay topshiramiz deganmiz. Men imtihon topshirib bank sinfiga o'tganman. Bu bank sinfiga o'sha rayondan boshqa maktablardagi o'quvchilar ham imtihon topshirib kirishgan. O'shanda Rustam ham bizning maktabga kelgan. O'sha sinfga kirgandi. U ham juda kompyuterga qiziqardi. Meni o'zimda, по-моему, 5 yoshimdan uyda kompyuter bo'lgan. O'sha payt adam aytganlar, agar maktabga kira olsang, seni olishsa, senga kompyuter olib beraman deyishgan. Men tushunmas edim, o'shanda kompyuter kelgan, Yamaha'mi shunga o'xshagan kompyuterlar bo'lardi. Даже mishkasi ham bo'lmas edi. MS-DOSda yozilardi-da, Volkov komandalarida. Aytganlar, bu kompyuter juda qimmat turadi. Rostdan ham bu kompyuter bitta Jigulini narxida turardi. Juda qimmat turadi, bu yerda ustasi ham yo'q. Shuning uchun agar buzib qo'ysang, o'zing tuzatasan degan. Birinchi 3-4 kunda sistemni fayl qanaqadir o'chirib yuborganman, keyin uni o'qib, bir hafta 10 kun yana qaytarib, tuzatib, mana shunaqa qilib, kompyuter har doim bo'lgani uchun kompyuterga qiziqish juda kuchli bo'lgan o'sha payt. Uyimda yaxshi kompyuter bo'lardi o'sha payt. Rustam kompyuterga juda qiziqardi. Matematikaga ham juda yaxshi qiziqardi, olimpiadalarga borardi. Biz o'shanda maktabdan keyin kechgacha qolib ketardi. Maktabda soat 1-2 da darslar tugasa, 6-soat hamma ketsa, kompyuterda ishlab yana dalshi bu programmalar yozish uchun biz Rustam yana Jamol degan sinfdoshimiz bor. Uchalamiz soat 7-8, inakda soat 12-1gacha qolib ketardi. Kechga qolib ketsa, uydagilar kelib, uydan olib ketishardi. Qattiq urushmas edi, chunki maktab meni mahallamga yaqin edi.
Halil aka degan o'qituvchimiz bo'lardilar, ularga juda qattiq ishonishardi. Halil aka biz bilan o'tirardilar o'qituvchimizda. Biz ham o'zimiz qolmasdik, o'qituvchi bilan birga o'tirardik. Olimpiadalarda birinchi o'rinda olgan Rustam biz u bilan rosa programmalar yozib, agar maktabda vaqtimiz bo'lmasa, Halil akani vaqti bo'lmasa, meni uyimda o'tirardik. Bolalar shunday kompyuterga qiziqadigan bolalar uyimga kelardi, uyimda yotib qolardik, kechasi bilan kompyuterda imенно o'ynab emas. Imенно biz programma yozib shunga qiziqardik-da, arxivlar qilardi boshqa. O'shanda Rustam bilan bizda mana shunaqa o'rtoqchilik boshlangan. Hamma birga o'tirib, dasturlar yozib, boshqa qilib, bank sinf bitirgandan keyin Rustam Finansовый institutga kirib, налог bo'yicha o'qib chiqqan, keyin MBUda ishlagan. Meni учебный centrimda kompyuter o'zim dars berardim. Har xil Corel, Photoshop, 3D Max, programmirование, HTML, PHP lar bo'yicha u payt o'shalar moda edi. Rustam ham kelib ishdan keyin учебный centrda bir ikkita o'qituvchilarga dars berardi. Men o'ta olmagan kurslarni kuchliroq bilardi, o'shalarni dars berardi. O'shanda o'tirib gaplashib, har kuni kechasi keladi, dars bergandan keyin o'tirib har xil narsalarni obsujdatsiya qilardik, har xil proyektlarni obsujdatsiya qilardik. O'shanda mana shu ideya kelgan. Rustam bankda ishlagani uchun u bank tomonini juda yaxshi tushunardi-da. Bahodir akazatchi biz Bahodir bilan bitta institutda o'qigan ekanmiz. Institutda bir-birimizni ko'rmaganmiz, общий tanishlarimiz bor. Yoshimiz ham bir xil. Rustam, men Bahodir yoshimiz ham bir xil bo'lgani uchun yaxshi o'rtoq bo'lgan. Bahodir u bankda ABS yozishga qarashgan. Bank eng takoy yidrolardan bittasini. U ham bankni juda kuchli biladi. Qaysi shotlar qanaqa ishlaydi, bank nimadan tashkil topgan qanaqa. U ham komandaga kelganda, keyin davaychi mana shunaqa sistema quramiz deyilgan. Примерно bizda tam nechidir oy faqat doskada har xil modellar chizilish boshlangan. Chunki u payt qonunchilik yo'q, hech qanaqa normativniy dokument yo'q. To'lov mana bunaqa bo'lish kerak degan. Bu yoqda onlayn to'lov degan narsani o'zi ham yo'q edi-da. Chunki banklarda har bitta bankdan o'tgan shotingizga siz kelib bankka qo'l qo'yib ketishingiz kerak edi-da. Biza uni telefondan qilishingiz kerak. O'shaning uchun biza qanaqadir Frankenstein o'ylab topishimiz kerak bo'lganda, biza qonun bo'lmagani uchun biz to'lov tashkiloti bo'la olmaganmiz. Biz dastur yaratuvchi bo'lganmizda, dastur yaratgan dasturimizni biz bankka litsenziya do'g'rida berganmiz. Bank bizning nomimizdan do'g'ri tuzganda, masalan, Beeline bilan boshqa UCL bilanda olgan pulini 20% o'ziga olib qolib, 80% bizga dastur uchun to'lab beradi. Bizning dastur o'tda ishlagani uchun. Chunki bizning o'zimizda bunaqa qonun yo'q edi. Biz o'zimizni pilot qilishimiz mumkin bo'lgan. Va shu 2019-yilgacha mana shunaqa bo'lib kelganmiz. Dasturchi bank uchun dastur yozib kelganmiz. Hozir 2019dan boshlab 2019dan boshlab qonun chiqqan. To'lov tashkilotlari, to'lov tizimlari haqida. Bu qonun уже to'lov tashkiloti degan statusni bergan. Biz endi Klik dasturchidan to'lov tashkilotiga o'zimizni o'konximizni o'zgartirganmizda, endi hamma bizning merchantlar deymiz, bizning partnyorlar bilan Klik o'zi primoy do'g'ri tuza oladi. Oldin Klik do'g'ri tuza olmas edi. Biz litsenziya asosida programmamizni bankka berardi. Bizning partnyorlar bank bilan do'g'ri tuzardi-da, bankka pul to'lab berardi. Keyin bank bizga pul to'lab berardi, bizning dasturni ishlatgani uchun. Shunaqa ishlanardi-da oldin. Bank endi juda ko'p dastur sotib oladi, protsessing sotib oladi, tam serverlarga boshqaga sotib oladi. Biz o'shanaqa как dasturchi bo'lib bittasi bo'lib hisoblanadi. 2019dan boshlab biz уже o'zimiz to'lov tashkiloti bo'la oldik. Mustaqil o'zimiz to'lov tashkiloti bo'la oldik. Mustaqil bo'lganimizdan keyin уже o'zimiz do'g'ri tuzib, o'zimiz hammasini qila olamiz, lekin bizani aylanayotgan оборотlarimiz baribir bitta bankdan o'tish kerak. Chunki banksiz baribir ishlay olmaymiz. Bu orqali ancha nima deydi, porядок bo'ldi-da. Chunki oldin любой dasturchi dastur yozib bankka berib, bank u bilan ishlab, boshqalar bo'lib bo'lardi. Nechta to'lov tashkiloti borligini ham bilmas edik. Hozirgi kunda 50 dan oshuv, по-моему, to'lov tashkiloti litsenziya olgan. Bu litsenziyani yozishga ham biz rosa qattiq ishtirok qilganmiz. Buni har doim o'sha oldin CB biz bilan juda qattiq ishlardi. Hamma mana bu to'lov P2P'lar chiqqandan keyin kartadan kartaga to'lovlar, oplatalar chiqqandan keyin kartani ishlatish osonlashib, raznisalar yo'q bo'lib ketib, boshqa bo'lgandan keyin
bolalar nima kerak, давайте birga qanaqadir narsa yana o'ylab topib qilmoqchi bo'lsanglar biz поддержка qilamiz. Mana buni ochish kerakmi, buni qilish kerakmi, nimadir ruxsat kerakmi deyilganda biz давайте mana shunaqa qonun qilaylik. Bizda qonun bo'lsa biz o'zimiz kashiloklarimizni qila olamiz. Biz o'zimiz to'g'ridan to'g'ri dogovor tuza olamiz merchantlar bilan deb hammasini tushuntirganimizdan keyin давайте qonun chiqaramiz deyilgan. Bu qonunni chiqarishda juda o'sha Markaziy bank o'zi yozgan, biz bilan birgalikda yozilib, keyin buni Oliy Majlisda ham tasdiqlayotganda qatnashganmiz. Hammasida bizga birinchi litsenziyani bergan. Birinchi raqamli litsenziya klikka berilgan. Bu qonun tashkil qilingandan keyin ancha yengil bo'lgan. Chunki masalan siz bitta partnyorimiz bo'lsangiz, siz bilan dogovor tuzamiz desak, bizni bank qidirardi. Qaysi bank bilan siz qaysi bankda ishlasangiz, iloji bo'lsa o'sha bankka borardi. Agar siz Mo'ynoqda bo'lsangiz, biz bilan yaxshi ishlaydigan bank o'tda bo'lmasa, bizni o'tdan bank qidirardik. Keyin siz dokumentlaringizni unga topshirasiz, u bilan dogovor qilasiz. Orada bir hafta 10 kun o'tib ketib qoladi-da. Undan keyin bu dogovor bizga kelgandan keyin biz sizni как partnyor qilib, merchant qilib klikkichiga qo'sha olamiz-da. Пока siz bank bilan dogovor qo'ymaguningizgacha biz qo'sha olmaymiz. Shuning uchun juda qiyin edi. Bu yerda bitta merchantni ulashga 10-15 kunlab vaqt ketadi. Hozir 10 minutda shunda onlayn ofertaga kirib turib dogovor qilishingiz mumkin. Zo'r. Klik bilan. Chunki bu qonunsiz o'zi men представить qilishim qiyin. Qanaqa qilib oldin ishlaganmiz deb o'zimga ham o'zim savol berib turaman ko'pinchada. Tushundim, zo'r. Xo'p, 5-savolim. Do'stlaringiz bilan hamkorlikda biznes yuritishning afzalliklari va qiyinchiliklari plus ular bilan bog'liq qiziqarli fikrlar bilan bo'lishsangiz. Endi bu yerda boyagi savolga qaytarkanmiz. Do'stlar bilan ishlashni pluslari ko'p, minuslari ham bor. Pluslari ko'pki, misol uchun yoshingiz bir xil bo'lgani uchun, sizni qiziqishingiz, общий интересlar, общий muammolar bir xil bo'lgani uchun bir-birimizdan tushunishimiz juda oson. Mana Qozonga yaqin yursa qorasi yuqadi degan maqollar bor, boshqalar borda. Bizda shunaqa bo'lib ketganki, biza mana Bahodir, men Rustam biza gaplashayotganimizda har bitta odamni o'zini nima deydi, zarazniy frazalari bor-da, yuqib qoladigan frazalar bor. Xarakterimiz bir xil bo'lishni boshlagan. O'zimizni tutishimiz, keyin bir-birimizdan ko'p narsani o'rganardik. Bu yerda yo'q edi-da, kimdir balandroq, kimdir pastroq, men undoqman, men direktorman, sen direktor emassan degan narsa yo'q edi-da, подчиненныйsan degan. Biz hammamiz bir xil. Bitta yoqadan bosh chiqarib ishlaganimizda, masalan, shunaqangi frazalarimiz bor ediki, bitta narsani uzoq bitta odamga tushuntirsangiz nimaligini, biz bitta so'z bilan bir-birimizga tushuntirardik-da buni. Masalan, bitta fraza o'sha Rustam ham Bahodir ham bildiki nima haqida gap ketayotganini-da. Bizani gaplashishlarimiz 3-4 barobarga qisqarib ketganda vaqt bo'yicha. Chunki biz bir-birimizni tushunishimiz uchun 1 soat gaplashish kerak emas edi. O'sha 10 ta frazada o'sha biz nima demoqchiligimizni bir-birimizga tushuntirib qo'yamiz. Bu juda kuchli narsa. Bizda ishlaydiganlar, juda ko'p odamlar kelganda mana shu narsalarga qoyil qoldim dedi. Bitta narsamiz bor ediki, misol uchun har bitta bolani o'zini kuchli tomoni bor. Misol uchun Rustam uni videniyasi juda kuchli. U qanaqa produkt yaratish kerak, qaysi produkt odamlarga kerak bo'ladi, qaysi narsa yuradi, qaysi narsa yurmaydi, juda yaxshi sezadi bu narsani. Bahodir produktni qanaqa yaratish kerak? Qaysi yo'l bilan qanaqa dastur yozsa, uni безопасности bo'yicha qanaqa xavflar bor, nimalar bor, hammasini bilib, bolalarga to'g'ri zadachani qo'yib, shu dasturni chiqarib bera olardi-da, delivery qilib beradi bu. Misol uchun menda buni qanaqa qilib sotish kerak, qanaqa qilib переговор qilish kerak, bu yerda qayerda pul bor, monetizatsiyasini qanaqa to'g'ri qo'ysak, bu narsa yuradi. Chunki bu ham juda важный narsa-da. O'zbekistonda juda ko'p produktlar yaratilganda, monetizatsiyasi noto'g'riligi uchun bu produkt yurmaydi. Agar shuni sal to'g'rilab qo'ysa, masalan, hamma win-win bo'ladigan qilib, u produkt yurib ketishi mumkin. Mana shu narsalarni
topa oladigan qilib qilardikda. O'shaning uchun bizda nima edi, bir-birimizni ustimizga chiqib ketish yo'q edi-da. Masalan, bitta narsa bo'yatlar, bizda uchalamiz xo'p deyishimiz kerak edi bir narsa bo'lish uchun. Informatsiya almashishi juda tez. Misol uchun men bitta joyga bittasi bilan gaplashib kelsam, chiqishim bilan Bahodir Rustam yo'q, guruhimiz bor, mana bunaqa bo'ldi, men bu yoqqa bordim, mana bunaqa bo'ldi. Agar boshqasi bilan gaplashsa, men bu odam oldimga kirdi, mana bunaqa dedi, kursi bo'linglar dedi-da. U odam Bahodir oldidan chiqib meni oldimga kirsa, men o'zi bilardim nima haqida gapligini, yetardi, qattan bildingiz dedi. Qanaqa qilib sizlarni oranglarda bunaqa tez almashadi. Hali 1 minut ham vaqt o'tmadi, o'sha sizlar bilib turibsizlar dedi. Chunki biz nima deydi, biznesdan keyin do'st bo'lib ketish ham bor-da. Do'st bilan biznes qilish bor yoki biznesdan keyin do'st bo'lib ketish. Shunaqa bo'lib ketgan holatda, o'shandan keyin biz juda yaxshi bir-birimiz bilan tushunamiz. Bir xillarda mana Klik o'zini birinchi bankka ulash uchun 1 yil vaqtim ketgan. 1 yil hamma bankka borib, bizda dastur bor. Mana shu dasturni qo'yib ishlatsang, men bitta pul topasan. O'shundan 20% sanga, 80% menga degan narsani tushuntirish banklarga 1 yil vaqt ketgan. Chunki bankdagi odamlar boshqa muammolar bilan yashaydi-da. Ularda kredit, depozit, anaqani qaysi kompaniyani o'zimga olsam bo'ladi, men buni qilsam, men bu kompaniya menga oyliklarini o'tkazadi, zarplatni proyektini o'tkazadi. Men AGMK o'tdi ekan, bu bo'tdi ekan, men bunga o'tkazish. Ularda umuman boshqa anaqada yurilardi-da, urovenda mishleniya yurilardi. Biz ularga kelib turib, endi o'sha payt 20 nechidir bolamiz kelib turib, "Voy, men bitta bunaqa odamlar telefondan pul to'laydi" desa, boshim og'ritmagin deyishardi yoki tushunmay qarashardi. Yoshda ham farq bo'lardi. Endi biz 25-26 yoshli bolamiz, bankda 30-40 yoshli odamlar o'tiribdi. Ular ko'rayotgan muammolar bilan yoshlarni ko'rayotgan muammosi har xil bo'lgani uchun til topish ham qiyin bo'lardi. Kirib bir narsani tushunish qiyin bo'lardi. 1 yilda zo'rg'atdan bitta bankni topganmiz. Birinchi Infin bank ulangan bizga. Zo'rg'attalab bitta bankka ubedit qilganmizki, işte bu foydali, bu yerda pul topsa bo'ladi, davay ishlaymiz deganmiz. O'shaning uchun haligacha shu muammo bor. Mana hozir biz super app qildik, boshqa qildik. Merchantlarga juda qiyin buni tushuntirish. Juda ham. Ular вообще boshqa joyda yurishadi-da. Ularga borib turib, bu mamlaqa, bu sani как Apple Store'dagi yoki Google Play'dagi sani stranitsang, bu bizaniki emas desak ham, buni tushuntirish qiyin. Endi bilamiz, buni vaqt. Buni nima deydi? Platasi vaqtda. Vaqt bilan sekin odam tushunadi bu narsani. Lekin yosh ham har xil bo'lsa, ko'rayotgan muammolar ham har xil bo'ladi-da. O'shaning uchun bir-biriga tushuntirish ham qiyin bo'lib qoladi. Biz bir xil yoshdaligimizni bu anaqa qilgan, osonlashtirgan bu narsani. Bizning investorlarimiz qarindoshimiz bo'lgani ham, bu ham plus bo'lganki, masalan, har bitta investorda ham qanaqadir daveriya, ishonch, boshqa narsalar bor-da. Masalan, bizda investitsion fond endi o'zgaryapti O'zbekistonda. Hali ham bor bu narsalar. Qanaqa, masalan, siz bitta ideya bilan, g'oya bilan keldingiz. Men bunaqa ish qilmoqchiman, menga pul kerak desangiz, men pul bergan kunimdan boshlab men sizga aytaman-da, "Xo'p, qarasho, bu ish qiladigan bo'lsa, nechta pul oylik kerak" deyman. O'zi bu sizning biznesingiz, siz g'oya bilan keldingiz. Men nechta pul oylik kerak deyman-da. Yoki "Xo'p, sizni direktor qilsam ham men pul beraman-ku. Sizni biznesingizga pul tikkan kundan boshlab men biznesni o'zimniki deb hisoblayman-da." Boshlanadi. Davay finansist qilib ma'mini qo'y, buxgalterga ma'mini qo'y yoki compliance-ga ma'mini qo'y. O'zini odamini tiqishni boshlaydi. Biznesingizga aralashishni boshlaydi-da. Keladi, har oyda bir marta bo'lsa ham pul tikib qo'ygandan keyin qanaqasiga endi keladi. Nimaga buni qilsan? Buni oqqa bo'yama, sariqqa bo'ya" deb ketadi. Sizga bu to'g'ri kelmaydi. Lekin siz unga yo'q deya olmaysiz, chunki u pul tikkan. U keladi, "Qilmasang davay, men pulimni qaytar" deydi-da. Biznes shu yerdan sinishni boshlaydi. Hali qurilmagan biznes уже fundamentida dars ketishni boshlaydi-da. Bizda bu narsa bo'lmagan, bu ham bitta bizani uspexlarning faktoridan bittasi. Chunki taka biz okalar bilan birga ungacha ham ishlar qilganmiz. Oramizda взаимопонимание bilan nima edi, daveriya bor edi, ishonch.
ular pul berganda ana bu pulni o'g'irlab ketdi yoki kerak emas odamlarga pul to'layapti boshqa qilyapti degan fikr bo'lmagan. To'g'ri, отчеtlari hammasi berib borilgan, lekin kelib turib tependa mana buni qilmaysan, mana buni bundoq qilasan deb hech kim gapirmagan. Da, bu yerda biza ham позволять qilmas edik bunaqa gapirishga. Echisi сразу shoxlarni chiqarib kelardi. No, unaqa qattiq davka bilan aralashish bo'lmagan biznesga-da. Mana shu aralashish bo'lgan joyda biznes o'xshamagan. Buni o'sha odamlar ham u yoq tomondan bu yoq tomondan ham o'sha ko'rganda. Shuning uchun bu o'ylashimcha juda katta pluslar bo'lgan. Da, minuslari qanaqa? Yoshimiz bir xil bo'lgani uchun sal kichkina muammolarga urushib ketish bo'lardi, baqir-chaqir, xonada temperatura oshib ketardi-da. Lekin buni boroться qilganmiz, qiyin, lekin boroться qilganmiz qanaqa? Birinchi bo'lib biz aytganmizki, yoshimiz bir xil bo'lsa ham hammamiz bir-birimizga sizlab gapiramiz deganmiz. O'shani sallab gapirish yo'q deganmiz-da. Chunki sallab gapirganda odam so'kib yuborishi mumkin, boshqa qilishi mumkin. Sizlab gapirganda so'ka olmaysiz-da, siz deb turib so'ka olmaysiz-da. O'shaning uchun biz aytganmizki, davay gaplashayotganda sizlab gaplashamiz deganmiz. Keyin har xil o'zimizning mana shunaqa narsalarimiz bor edi. Masalan, sal bu narsa sportga olib kelib bu narsa bo'lsa, bu ideya bilan bitta uxlab turish kerak dedik-da. Nima endi gapirayotganda birovga возразить qilish uchun emas-da, birovni og'zini, chakagini yopish uchun emas, uni tushunishga harakat qilish kerak degan narsalarni o'ylab topilganda, mana shu ko'p narsalar o'ylab topilgan, hozir eslab chiqaman. Har xil mana shunaqa pravilalarni o'ylab topish kerak. Pravilalardan eng kuchlisi har doim biznesda полномочия и ответственность. Nima deydi o'zbekchalab aytganda? Vakolat. Berilayotgan vakolat bilan undan talab qilinayotgan mas'uliyat bitta odamda bitta narsa bo'yicha bo'lishi kerak. Mas'uliyatni bittadan so'rab, vakolatni boshqasiga berib qo'ysangiz bo'ldi. Tamom. Bitta odam bunga javob beradi-da boshi bilan. Ikkinchi odam vakolatli nima qilishga. Bu vakolatli odam xohlagan ishini qiladi. Bu javob beradigan odam buni ishiga javob bera olmay qoladi, shu bilan bo'linadi. O'shaning uchun bizda mana shu dasturni tuzish, serverlarda qanaqa narsa ishlash kerak, bahodirchasini bo'lish hech kim aralashmasin. O'sha yoqqa bitta ishchini olyaptimi, men aralashmayman. U ishchi necha pul olyapti, qanaqa oylik, kim u odam, qanaqa ishlayapti, necha ishga kelyapti, u qanaqa yozyapti dastur, meni ishim emas edi. Chunki bu bahodir zonasi, shu zonaga u javob beradi, men undan talab qilaman. Bo'ldi, o'sha ответственность, misol uchun. Qaysidircha hamma joyda mana shu narsa bo'linardi-da. Agar bitta odam konечный narsani mana shunday bo'ladi dedimi? Bo'ldi, хорошо, bu sen javob berasan, lekin mana shunday bo'ladi deb, orqaga ham shak tashalardi-da. Boshqa tomonidan qarindoshlarni, misol uchun boshqalarda qiyin tomoni, siz ozgina nima deydi? Betis qattiqroq bo'lish kerak-da. Yo'q deyishni bilish kerak. Misol uchun juda ko'p holatlarda telefon qilishar qarindoshlar, "Men bitta odam bor ekan, jiyam bor ekan, shuni ishga ol, antga qil, buni qil." Bu yerda u narsa bo'lish kerak emas. Mana shu ishga keldimi, mana shu eshikdan o'tdim, ko'chada sen bilan o'rtoqmiz. Shanba oddiq ko'rishib qolganda qarindoshmiz. Lekin mana shu eshikdan kirdingmi, bo'ldi, sen ishchisan. Sen meni tanimaysan, men seni tanimayman. Ishlasang ishla, ishlamasang zaявление yoz, bo'shab kel. Bir-ikki marta mana shunaqa jiyanlarni bo'shatganda xafa bo'lib qolishgan odamlar bo'lgan. Bir xillarda bittasi keladi, men aytaman, ishchini ishga olayotganda lish bu olish uchun olish kerak emas-da, mana shu joy to'lish uchun. Har bitta pozitsiyaga odam olayotganda nima deydi? Chunchun so'ysa, qassob so'ysin deydi. Eng professional, eng zo'rini olishingiz kerak. Sizga dizayner kerakmi? Toshkentda eng zo'r dizayner topib qo'yishingiz kerak. Sizga mana shu mebel kerakmi? Eng zo'r mebelchini topib olib kelishingiz kerak-da. Chunki siz eng zo'r produkt yaratmoqchisiz. Oddiy mebelchi bilan qana bizda O'zbekistonda shunaqa narsa borki, hamma narsa tanish bilish bilan qilinadi. Tishingiz og'rib qolsa, kimni tanishi bor? Tishim og'riyapti, kimga borsam ekan deysiz. Dacha olmoqchi bo'lsangiz, kimda tanishi bor deysiz. Yoki любой ish qilmoqchi bo'lsangiz, kompyuter olmoqchimisiz, kimda tanishi bor? Men olmoqchiman mana shuni deysizda, o'zingiz surishtirmaysiz. Qancha hamma instrumentlar bor. OLXga kiring, qarang, kimda telefon arzonroq, odzivlarni o'qib chiqish kerak, kim nimani tavsiya qilyapti.
yo'q, bizda hamma qarindosh orqali qiladi. Mebel kerak bo'lsa, kimni tanishi bor mebelchi? Bo'ldi, mana shu kelsinda qilib bersin. U tanish qimmat qilyaptimi, arzon qilyaptimi, qanaqa sifatda qiladi, bu уже ikkinchi o'ringa tushib qoladi-da. Chunki bu sizni tanishingiz. Bunga yo'q deya olmaysiz. Ertaga bu tanishingiz yaxshi qilib bermasa ham ishni, undan talab ham qila olmaysiz. Borib ozgina bu narsa gapirsangiz, qo'ysang-chi deydi-da. Yoki tepadagi tog'alar, amakilar, ammalar bir-biriga telefon qiladi-da, qo'y deydi-da. O'shaning uchun bu yerda nima deydi, biznesingiz zo'r bo'lishi uchun oilada ozgina kalta yeydiganroq bo'lishingiz kerak-da. Chunki hamma gapiradi, hamma buni insofi yo'q ekan, odam emas ekan deyishi mumkin, boshqa deyishi mumkin. Bu narsaga tayyor bo'lishingiz kerak, lekin bu yerda tanlash kerak. Yo siz zo'r hammaga xo'p deydigan odam bo'lasiz yoki yaxshi biznesmen bo'lasiz. Buni balansini topib, postoyanno ishlash kerak bo'ladi bu tomonlarda. Tushundim. Oltinchisi, bu obunachiligi qiziq bo'lgan ekan shu savol ular tomonidan berilgan. Mana siz boy oilada tug'ilganmisiz va o'z davridagi Donald Tramp kabi oilaviy kapitalni ko'paytira oldingizmi? Boy oilada tug'ilganmisiz deganga men o'sha ko'p marta aytaman, o'qituvchilar oilasida tug'ilganman. Adam MVD akademiyasida dars berardilar. Oyimlar Politexnik universitetda ekonomikada o'qituvchi bo'lishgan. Hozir hammaligisi pensiyada, ikkalaligisi ham. Oilalarni aytaman, unaqa даже boy ham emas, o'rta hol emas, o'rta holdan sal chegarasida yashab kelganmiz har doim. Chunki qiyinchilik ko'rish kerak baribir-da. Qiyinchilik ko'rib, o'sha Samarqand Darvozada 3 ta oila yashagan paytimizda biz adam aytganlar отдельно ko'chib chiqamiz deyilganda, o'shanda отдельно uyga ko'chib chiqilgan, uy hozir men даже представить qila olmayman, qanaqa shu uyda yashaganmiz debdi. Kichkina 4 ta xonali uy bo'lardi. Takoy mahalladan, tam qing'irqiy shu mahallada o'shalardan sekin chiqib, keyin qarz olib, uyni boshqasiga almashtirib, keyin uyni yana boshqasiga almashtirib, mana shunaqalar qilib yurilgan. To'g'ri, paytli bo'lgan. Qaysidir payt adam suv jihoz gaz degan firma ochgan, xitoyliklar bilan birinchi gazga счетчикli chiqarishganda 94-yillarda. O'sha paytlarda to'g'ri, bulan bo'lgan, mashinalar ham yaxshi mashinalar bo'lgan, boshqa bo'lgan, keyin qanaqadir spat bo'lgan, keyin qanaqadir podiyom bo'lgan. Bu hammasidan o'tilgan. Men ayta olmayman, har doim qiynalib kelganmiz. Unaqa вообще qiynalgan holatlar bo'lmagan-ku, lekin oddiy oiladan bir sim, ikki simga qo'shib, mana shunaqa qilib qilingan. Даже men birinchi o'quv markazini ochganimda почти 99% pulni hammasini qarzga ochganman-da. O'zim pulim bo'lmagan. O'zim ozgina qanaqadir pulim bo'lgan, asosiy pulni onamlardan olganman. Ular ham nimadirga yig'gan pullarini olganman. Keyin mebelni, kompyuterni, boshqa narsalarni hammasini rassrochkaga olganman. Sen menga kompyuter berasan, 6 oyda yopaman. Sen menga mebel berasan, 3 oyda yopaman deb turib, mana shunaqa qilib qarzga ochilganda bu narsalar, mana shunaqa qilib. Shuning uchun men ayta olmayman, bizda pul ko'p bo'lib, davay nima xohlasang, mana o'g'lim pul borib qilgin degan narsa bo'lmagan. Hammasi praktik anaqa noldan qilingan. Kapital oshirildimi degan savolga, по-моему, da oshirildi. Men uni ayta olmayman. Menimcha pul topdim, menimcha сбережение qilib qo'yilgan, men bitta состояние bunaqa. Chunki odam pulni ketdan yugurish kerak emas-da. Bizda asosiy ideya, bizda g'oya, mana shu narsani qilsa bir narsa bo'ladi. Bir narsaga o'zingizni zastavить qilib 10 so'm topgandan ko'ra, o'zingiz maza qilib 2 so'm topsangiz, o'sha ko'proq menimcha rohat bersa kerak deb o'ylayman. Xo'p, keyingi savolimiz 7-si. Sizning sevimli mashg'ulotlaringiz nima va ko'proq vaqtingizni nimaga sarflaysiz? Endi vaqtni asosiysi bu, конечно, ishga, biznesga, narsaga ketadi. No, обязательно hamma odamda nima deydi, energiyani xuddi telefonni batareyasini ketkazadigan ishlar borda, keyin telefonni zaryad qilish kerak-da. Xuddi shunga o'xshab turib, odam energiyasi qaqqadir ketgandan keyin unga yangi energiya olib keladigan narsa bo'lish kerak. Iloji boricha bu har kuni bo'lish kerak.
bir hafta ishlab turib shanba otliq dam olaman yoki bir oy ishlab turib keyin dam olaman yo bir yil ishlab turib bitta отпуск olaman degan narsa to'g'ri kelmaydi, chunki energiya qancha tez almashsa shuncha свежий energiya keladida. Agar siz bir yil 11 oy ishlab turib bir oy keyin borib dam olib kelsangiz, 11 oyi birinchi oy boshqacha ishlaysiz, 3-4 oy boshqacha, oxiriga yaqin boshqacha unumi bo'ladi ishida. Shuning uchun bu menimcha biznesmenlarga yoki qanaqadir tadbirkorlarga to'g'ri kelmasa kerak deb o'ylayman. Chunki bu yerda temp juda katta bo'lgani uchun men har kuni ketkazgan energiyamni har kuni to'ldirishim kerak. Energiyani to'ldirish bu har xil narsalarda bo'ladi. Men o'zim yaxshi ko'rgan narsam bu menimcha bu muzika. Farqi yo'q bu muzikani bu instrumentda chalishmi yoki muzikani eshitishmi yoki karaokeda muzikani aytishmi, просто mashinada muzika eshitish ham bu o'ziga yarasha energiyani sal перезагрузка qiladi. И обязательно miyani перезагрузка qilish kerak. Misol uchun eng yomon narsa mana ishxonada har xil ish bo'ladi. Birinchidan har xil odamlar bilan ko'rishasiz. Energiya almashadi-da. И o'zingizda har xil qo'lingiz bilan hamma narsani ushlab chiqqandan keyin narsada, keyin qo'lni yuvish kerak. Shunga o'xshab turib har xil energiya kelgandan keyin kallada har xil misllar, masalan, ertalabdan kechgacha har yarim soat, 1 soatda har xil odam kirsa, temalar ham har xilda. Hammasida qaysidir nervnичать qilasiz, qaysidir boshqa qilasizda, bu bilan uyga borib bo'lmaydi-da. Bu degani ishdan keyin uyga borish kerak emas. Hachabi ishxonada men hamma ketgandan keyin yarim soat, 1 soat o'tiraman. Balki 2 soat bo'lib ketar. Kecha o'zim bilmay qolman, soat 11:30gacha o'tirib qolman-da. Просто o'zimni xayollarim anaqa qilibdi. Miyani bitta перезагрузка qilish kerak. То есть buni yo'llari juda ko'p. Kimdir muzika eshitib, kimdir qanaqadir o'zini tam o'yini bo'lsa, o'yinini o'ynab yoki nima narsasi bo'lsa o'shani qilib, hamma narsani esdan chiqarib, bu gruzlarni mashina qoldirib, tozalanib, tipa energetik o'zini fonini tozalab turib, keyin uyga borsa, uydagilarga sirvatsiya qilmaydi. Bir xil aytadi, ishdan charchab ketdi, настроенияsiz ketdi deb xafa bo'lish bu holatlar bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Energiyani to'ldirib olish kerak. O'shanda odam yaxshi uxlaydi. Men misol uchun har doim почти har kuni desam bo'ladi, обязательно kino ko'raman. Ne обязательно bu kino boshdan oxirigacha. Ozgina ko'rgandan keyin o'zi uyqu kelib qoladi, lekin miyani bir narsa qilib bo'shatib olish kerak. O'shaning uchun men yaxshi ko'rgan narsam aytishim mumkin shu muzika birinchi o'rinda turadigani, ikkinchisi bu menimcha shu kino ko'rish bo'lsa kerak. Kino ko'rish, ko'chada yurish. Endi nima deydi, xayol parastman deya olmayman, lekin xayol surish ham juda katta o'tdiq beradi. То есть miyani polni ketkazib yuborib, bir narsalarni o'ylab, qaytib kelasiz joyingizga. O'sha narsalar kerak. Zo'r, rahmat. 8-savolimiz hayotiy tamoyillar va shiorlar va ularning kelib chiqish tarixini bera olasizmi? Prinsipi, diviziya. Endi men unaqa divizli ko'p deb ayta olmayman. Eng asosiy narsalardan bittasi aytadigan, endi bu ish bo'yicha deydigan bo'lsak, boyga aytganim. Birinchi o'rinda har bitta odamni ishga olayotganda, ishga olayotgan odam sizga aytish kerak, nima ish qilish kerakligini. Agar siz unga aytsangiz nima kerakligini, значит u o'zini joyini egallaydigan to'g'ri odam emas. Masalan uchun buxgalterni olasizmi? Buxgalter sizga aytish kerak, qanaqa qilib to'g'ri provodka qilish kerakligini, yoki qanaqa отчет topshirish kerakligini, yoki qanaqa qilib to'g'ri ishlash. Finansistni oldingizmi? Bu finansist sizga aytish kerak, pulni qanaqa qilib to'g'ri ishlatishi, to'g'ri kontrol qilish. Yurist oldingizmi? Yurist sizga aytish kerak, qanaqa do'g'orda qayerda nima yozish kerakligini. Marketologmi bu? U aytish kerak, qanaqa qilib to'g'ri produkt chiqarish, buni qanaqa reklama qilish и так далее. Qachonki siz unga aytishni boshlasangiz, nima qilish kerakligini, значит u odam o'zini joyida o'tirmayapti. Agar siz unga aytsangiz nima qilish kerakligini, uni ishini aytsangiz. То есть unga sel qo'yish, ana narsa haqida emas. Именно u qilayotgan ishga aralashishni boshlasangiz, bilingki, что birinchidan ishchi bo'lsa, bu bilingki, что siz eplolmayapsiz. Agar siz xo'jayin bo'lib turib unga ishiga aralashayotgan bo'lsangiz, bilingki, что bu odam o'zini ishini eplamayapti, lutchi bu odam o'rniga yaxshi odam olishingiz kerak. Ishchini olganda har doim o'zini ekspertizasiga qarab olinadi-da.
Agar uni rostdan ham bu sohada chuqur bilimi bo'lsa, u kelish kerak edi. Ulug'bek, men bitta mana buni ko'rib qoldim, mana buni topdim, mana bitta mana bunaqa qilish kerak ekan. Sizni ishingiz qilish yoki qilmaslik, yoki buni qilishmi yo mana buni qilishmi? Qaysi biri tanlash bo'lishi kerak-da. Ishi ular qilish kerak. Agar siz ularning ishini hech qachon qilish kerak emas. Ikkinchi narsa, bu men har doim aytadigan narsam, uporstvo deydigan bo'lsa, nima deydi? Uporni bir narsa haqida ishlashi. Настойчивость emasmi? Настойчивость emas, такой uporni ishlash. Mehnat qilib, ko'p mehnat qilib, ustida ko'p mehnat qilib ishlash deylik. Masalan, ko'p mehnat qilish desa, bu formula men o'ylab topmaganman, buni qayerdandir eshitib qolganman o'rtoqlarimdan. Agar siz bir narsa qo'lingizdan bir narsa kelsa, uni ustida yaxshilab mehnat qilsangiz, ko'paytirib o'rtaga qo'yamizda. Koeffitsiyentini misol uchun 100% 1 desa, 50% 0.5 desa. Agar siz bitta narsani zo'r bilsangiz, masalan, taxtani o'yishni yoki musiqa chalishni yoki zo'r qo'lingizdan tansovat qilish keladi. Uni ustida zo'r ishlasangiz, bu bunga ko'paytiriladi-da, bu sizni talentingiz hisoblanadi. Agar siz zo'r, ovozingiz zo'r bo'lsa, ovozingiz 100 ballga, misol uchun 1 koeffitsient. Buni ustida kuchli ishladingiz 100 ballga. Bu 1 bo'ldi-da. Ikkalasini ko'paytirsa 1 chiqyapti. Siz talentingiz 1 chiqyapti. Endi sizni talentingiz bor bo'lsa, ovozingiz zo'r, talentingiz bor. Shu talentingizni ustida zo'r ishlasangiz, talentingiz bilan ishlasangiz, siz uspешный bo'lasiz. Agar sizda talentingiz bo'lsa-da, chala yarim ishlasangiz, uncha ehtiyoj bilan ishlamasangiz, qiziqish bilan uspешный bo'la olmaysiz. То есть bu yerda ko'rgan bo'lsangiz, uporstvo 2 marta qatnashyapti-da, tepada ham, pastda ham uporstvo qatnashyapti. Bu degani, odam uporni bir narsa bilan shug'ullanmasa, hech qachon uspexga erishmaydi. Hech qachon u qaysidir anaqasiga erishmaydi. Chunki unga erishish uchun har doim uspех bo'lish kerak, uporstvo bo'lish kerak. Shuning uchun men aytaman, yana keyingi devizim, ruschalab bu звучать qiladi, nельзя делать бизнес между делом. Ishchi orasida biznes qilib bo'lmaydi. Bir xil aytadiki, masalan, siz bir narsa bilan shug'ullanyapsizmi? Ertalabdan kechgacha shuni o'ylashingiz kerak, pogруженный bo'lishingiz kerak. Misol uchun, adavay mana bitta narsa ochib qo'yamiz-da, himchiska yoki kafe ochib qo'ysa bo'lar ekan, joyim bor, pulim bor, ochib qo'yamiz-da, bitta odam ishga olib qo'yamiz, qarab turadi. Men o'zim asosiy ishim bor, ishdan bo'sh vaqtimda qarab turaman degan biznes hech qachon zo'r bo'lib ketmaydi. Chunki biznesga juda qattiq e'tibor kerak-da. Uporni bu haqida ishlaydi. Agar shuni zo'ri bo'lmoqchi bo'lsangiz, buni ustida juda kuchli ishlashingiz kerak-da. Shuning uchun har doim bitta ish qilyapsizmi, o'tga juda chuqur kirishingiz kerak. Shu narsani ustida uporni ishlash kerak. Uporstvo eng katta narsalardan bittasi. Agar ish orasida 5 minut vaqt ajratib bir narsani bitirib qo'yaman desangiz, u ishingiz hech qachon bitmaydi. Hamma ishni tashlab, o'tga pogruzitsiya qilib, shu ishni oxirigacha yetkazsangiz, o'shanda bu sohani eng zo'ri bo'lishingiz mumkin-da. Qanaqadir katta narsaga erishishingiz mumkin. Bunaqa narsalar ko'p. Hozir esga kelganlari mana shu. Mana hozir shu javobingizdan yana savol tug'ildi. Mana hozir siz klikka fokusingizni qaratyapsiz, demak, hozir anaqada chetda unaqa kichkina proyektlar yo'q. Proyektlar qanaqa bo'lishi mumkin? U yerda misol uchun proyektlar ko'p. Lekin har bitta proyektni ustida shu ishga jonini beradigan odami bor. Agar u odam bo'lmasa, yoki men o'zim o'sha yerga o'tirishim kerak bo'ladi, yoki o'sha odamni topishim kerak bo'ladi. Agar u odam bo'lmasa, bu proyekt hech qachon yurmaydi. Bizda ko'p proyektlar, lekin har bitta proyektga mana shu proyektni ustida xuddi men jon bergandagi jon bera oladigan odam topsam, o'shanda shug'ullanaman. Upravляющий партнерlar hammasi upravляющий partner bo'lish kerak har bittasida. Upravleniyasi bo'lish kerak. Klikka aloqasi bormi, yo'qmi farqi yo'q. Klikka ichida ham, mana klikka ichida Mayoavto bor. Klikka ichida turizm bor. Klikka ichida misol uchun boshqa bileti bor. Mana shu har bitta produkt tepasida odam bor. Shunga jonini berib, ertalabdan kechga, ertalab turib ovqat yeyotganda ham, dushda cho'milayotganda ham shu proyektni o'ylash kerak-da. Nima bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti, nima qilsam yaxshiroq qilishim mumkin,
yana nima qo'shimcha qilish mumkin, analitikasi hammasi bilan shug'ullanadigan o'zini mini SEO deyman-da men u odamlarni. Masalan, men Klikda SEO bo'lsam, Mayoaftani o'zini mini SEOsi bor. Perevodi bor-ku, pul o'tkazish o'zini mini SEOsi bor. Telegram botimizda o'zini mini SEOsi bor. То есть har bitta proyektingizda o'zini bitta kallasi bo'lishi kerak-da. Agar u proyekt kallasi bo'lmasa, u yurmaydi. Sizni vaqtingiz yetmaydi bu narsaga. Siz ertalabdan kechgacha ham Telegram botni, ham buni ichida masalan nechta funksiya bo'lsa, hammasini o'ylay olmaysiz-da. O'shaning uchun har bitta ishingizda Klikdan tashqari bizneslarda ham har bitta biznesda o'zini bitta kallasi bor. O'sha yerda jonini berib, ertalabdan kechgacha shuni o'ylaydigan narsa bo'lishi kerak. Eng главный yana bitta deviz bor ekan. Boyaga aytganim, ikkita esimga tushdi. Eng важныйларdan. Birinchisi bu boyaga aytganim, chunchu so'ysa ham qassob so'yish kerak. Siz bitta joyga odam olyapsizmi? Bor, ana nima deydi? Исполнитель odamlar bor-da. Borib bir narsani aytsangiz, boradi-da, qiladi-da, zo'r qilib olib keladi. Ertaga qilib bersangiz, ertaga qilib beradi. Lekin o'zi hech qachon kelib sizga inisiativa bildirib, "O, mana bundoq qilib ko'ringlar-chi" deb aytmaydi bu odamlar hech qachon. Bor upravleniyasi odamlar bor. Ular постоянно o'ylaydi, "Mana buni qilish kerak, buni qilish kerak" deydi, lekin o'zi borib qila olmaydi. Chunki o'zini toqati chidamaydi, o'zini nervi chidamaydi. U borib mayda ish qiladigan odam emas-da. U etadigan odam. O'sha ikkita odamlarni birlashtirish bu o'zi tadbirkorning ishi. Tadbirkorning ishi o'ylab topish emas, tadbirkorning ishi bir narsa qilish emas. Tadbirkorning ishi o'ylab topadigan odam bilan bajaradigan odam birga qilib, ularni bitta qilib berishdi. Bu ishni qilganingizdan keyin har bitta joyiga o'zini professionalini olishingiz kerak. Masalan, siz boyaga aytganimdek mebel olyapsizmi? Eng zo'rini olishingiz kerak. Dizayner kerakmi? Eng zo'rini olishingiz kerak. Programmistmi? Plyus ayamenda eng zo'rini oling. O'shanda sizning proyektingiz eng zo'r bo'lib chiqadi. Agar qayerdadir nimadaringiz tushib qolsa, qaysidir element, bo'ldi, siz zo'r bo'la olmaysiz. Programmist zo'r, chiroyli-da, lekin sekin ishlayapti. Bu zo'r bo'lmaydi. Yoki hammasi tez ishlayapti, lekin odamlarga tushunarsiz. Bu ham bo'lmaydi. Dizayni noto'g'ri, UX UI noto'g'ri qilingan. O'shaning uchun iloji boricha hamma joyda anaqa. Keyingi yana bitta narsa, buni har doim menga aytib kelishgan. Agar bitta ish bilan shug'ullanayotgan bo'lsang, u ish senda asosiy vaqtingni olib qo'yayotgan bo'lsa, 50% dan ko'p vaqt olib qo'yayotgan bo'lsa, mana shu ishda eng zo'ri bo'lgan. Misol uchun siz operatormisiz yoki blogermi yoki tam powermisiz? Asosiy vaqtingizni shu powerligiga ketkazyapsizmi? Eng zo'r power bo'lishga harakat qilishingiz kerak. Agar men powerman, boraman, kelaman, lekin anaqa deydigan bo'lsangiz, umringiz bekor ketyapti hisobda. Bu yerda siz zo'r cho'qqilarga erisha olmaysiz. Oddiy aholidagi oddiy mass media bo'lib qolib ketasizda. Zo'r bo'lmoqchimisiz? Zo'r bo'lish yo'li siz ketkazayotgan vaqtingizda o'sha nimaga vaqt ketkazayotgan bo'lsangiz, o'sha sohada eng zo'r bo'lishingizga harakat qilishingiz kerak. Bo'la olmasangiz, professiyangizni almashtiring. Professiya yoqsa, o'sha ishda vaqtingiz ketyaptimi? Значит, shunga harakat qiling zo'r bo'lishga. То есть ikkita yo'ldan bittasi baribir anaqaga uspexga olib keladi. To'qqizinchi savolimiz, hayotda qanday muvaffaqiyatsizlarga uchragansiz va ularni qanday yenggansiz? O'zimda qaraganda, tajriba deyiladi-ku, opit. Tajriba bu necha yil siz nima ish qilganingiz emas, tajriba bu necha marta qoqilganingizda. Masalan, yuguradigan odam tekis yo'lda yuguraversa, to'g'ri, u yaxshi yuguradi. Lekin yiqilgan odam zo'rroq yuguradi. Shunga o'xshab, masalan, opit это пройденные ошибки deydi ruschalab, o'zbekchalab aytganda, buni o'sha har bitta yiqilishlar, qoqilishlar, har bitta boyadagi neudachniy bo'lgan narsalar sizni tajribangizni oshirib boradi. Chunki siz bilasizki, что mana bu yoqqa qadam bosib bo'lmaydi. Chunki bu yerda men уже yiqilganman. Shuning uchun tajribali bo'lish uchun birinchisi yo yiqilib ko'rishingiz kerak, yo yiqilib ko'rganlarni eshitish kerak. Bir xil kelasiz, aytasiz, "Bu yerda devor bor, yurma o'tib ketsangiz ham eshitmaydi, borib pang etib uradi boshimda."
bu uni birinchi o'rinda tajribasizligi, ikkinchida nimaga tajribasiz, потому что birovni eshitmaydi bu odamda. O'shaning uchun agar bu nojo'ya narsa ish qilib qo'yilinsa, bundan вообще xafa bo'lish kerak emas. Buni o'ziga voy men неудачник ekanman, menda o'xshamas ekan, menda bo'lmas ekan desangiz, o'zingizni pastga tortib ketaverasiz-da. Chunki odamning energiyasi balut tutadigan poplovokka o'xshaganda, qanchalik gruz og'ir bo'lsa pastga tushib ketaveradi, qancha yengil bo'lsa poplovok tepaga chiqib qoladi, yotib qoladi. O'shaning uchun bu yerda odamning nastroyi, odamning energiyasi, odamning o'zini g'ayrati, o'sha kuchiga juda ko'p narsa bog'liqda biznesda. Потому что hozir siz hamma o'zingizni to'plaringizni yig'ib qo'yib, bizda mana bu o'xshamayapti, mana bu bo'lmayapti desangiz, bu o'xshamaydi. Chunki qolganlar ham bu o'xshamayapti-yu, undan ko'ra boshqa ish qila qolaylik, anoni qila qolaylik, buni qila qolaylik, men boshqa joyga ishga o'tib keta qolay deydi-da. Agar yo'q, bu zo'r bo'lyapti, mayli bo'pti, xo'p, o'xshamadi. Lekin keyingi safar bundan ham zo'r qilamiz endi deb duh bersangiz, qolganlar ham davay deydi, hamma davay degandan keyin ish o'xshab ketadi-da. O'shaning uchun men birinchi bo'lib zatsiklivаться qilmayman. Menga hozir ko'p savol berishadi. Bu savol juda ko'p berishadi. Mana shu неудачный proyektlaringiz bormi yoki nimadir qoqilishlar bo'lganmi deydi. Men даже eslolmayman hamda. Eslolmayman degani bu yo'q degani emas. Men ularni o'sha sohada esdan chiqarib olishga harakat qilaman-da. Bitta narsa qilib ko'rdik, o'xshamadi. Bo'ldi, o'xshamadi. Davay menga o'taylik. Bundan nima narsani olish mumkin? Bundan mana bunaqa urok olish mumkin. Bo'ldi, keyingisiga ketdi deb ketilaveriladi-da. O'shaning uchun bu narsalarni ko'p o'ylab, bunga ancha vaqt ajratib yoki voy men undoq ekan, bundoq ekan deb gruzitsa qilish umuman не стоит. Неудачаlar bo'lgan, ko'p proyektlar bo'lgan, xatolar qilganmiz-da. O'shaning uchun bu proyektlar o'xshamay yopilib ketgan proyektlar bo'lgan. Unaqalar juda ko'p. Ularga asosan men zatsiklivаться ham qilmayman. O'ylagan sari odam gruzitsa qilaveradi. Da, demak, o'tda sizni prinsipingiz bor, o'sha muvaffaqiyatsizlik uchradi proyekt bo'ldi, u haqida o'ylamay, esdan chiqarib olib, davom etib ketasiz. Muvaffaqiyatlisiz bo'lmaydi. Ko'chada tekis yurib bo'lmaydi. Обязательно yo chuqur chiqadi, yo qaysidir qizilga to'xtashingiz kerak, yo bir narsa bo'ladi. O'shaning uchun bu hayotda nima deydi, idealniy sreda bo'lmaydi-da. Чтобы hammasi zo'r bo'ladigan sreda bo'lmaydi. Siz har doim o'zingizga ugrozalar qidirib yurishingiz kerak yoki har doim o'zingizga возможность qidirib yurishingiz kerak-da. Siz qaysi tomonda bo'lishingizni o'zingizga определиться qilib olishingiz kerak. Men misol uchun har doim imkoniyat qidiraman. Mana shu любой narsani ko'rdimmi, imkoniyat. Nima qilsa bo'ladi bundan? Nima foyda topsa bo'ladi bundan? Qanaqa qilib buni ishlatsam bo'ladi? Bir xil bitta narsani ko'rsa, voy buni ko'rib qoldim, endi nima bo'lar ekan? Yoki bu endi menga tayinlanib ko'raymi, yoki bu endi yomon xabar bo'ladimi, yo bu bunaqa bo'ladimi deb hamma buni qidiradi-da. To есть har bitta odam nimani o'ylasa o'shani topadi. Nimani qidirsa o'shani topadi. O'shaning uchun, o'xshamadi, bo'lmadi. Tushundim. Men masalan bir kundan ko'p hech narsaga даже переживать qilmaganman. Bo'ldimi, ish bo'lmay qoldimi, o'sha kuni to'g'ri ozgina настроениеңiz bo'lmaydi. Bitta перезагрузка qilib ekanlarni, ertasi kuni kelasiz, даже eslamaysiz ham, dach ketaverasiz-da. O'shaning uchun bunga zatsiklivаться qilish kerak emas. Juda ko'p muvaffaqiyatsiz bo'lgan narsalar ham ko'p, bo'ladi, hech narsa qilmaydi. Rahmat. Tak. Xo'p, 10-savol. Siz qanday kitoblarni o'qiysiz? Bu qiyin savol. To'g'risini aytsam, men juda qiyin menga kitob kirishi. Kitob o'qimayman deya olmayman. Uyda kitoblar bor. Eng qiyin narsa mana shu kitobni o'qishni boshlaganda nima deydi, воображение juda kuchli ishlaydi-da. Mana shu kitobni o'qigan paytda bitta qatorni o'qisiz, xayol qaqqadir ketib qoladi-da. O'qib keyingi varroni ochasizda, o'qiysizda, lekin hech narsa kallaga kirmay qoladi-da. Chunki xayol o'tdi. U xayoldan qaytib kelganingizdan keyin qarasangiz, ikkita varro o'tib ketgan bo'lasiz-da. Shuning uchun men bitta kitobni oxirigacha o'qiganman deb ayta olmayman. Hamma kitob boshlanadi, qaysidir joygacha keladi. Qiziqish tugaydi deyilmaydi.
no этот undan keyin yana yangisi kelib qoladi, boshqa bo'ladi. Kitob o'qib turaman. Yo'q emas, lekin juda qiyin bu beriladi. Asosiy kitob o'qigandan ko'ra kichkina hikoyalarni, hikoya degandan erta hikoya emas. Masalan, bo'lgan voqealarni yoki shuni kinosi bo'lsa, kinosini ko'rish men uchun, men hamma uchun shunaqa qilish kerak deya olmayman. Men uchun bu osonroq beriladi. O'shaning uchun bu qiziqroq kitobni eshitib qolsam, iloji boricha yo buni audio podkastini olishga harakat qilaman. Mashinada yo'lda eshitib ketishga yoki buni kinosini topib, kinosini ko'rishga harakat qilaman kitob o'qigandan ko'ra. Yo'q, hozir kitob o'qishdan ko'ra ko'proq imенно telefondan shu kitobda nima e'tiborli narsalar bor. ChatGPT juda ko'p ishlataman. Masalan, bitta kitobga aytilsa, mana shu kitobda nima narsalar bor? Qaysi joylarga e'tibor berish kerak desa, hamma oldi qochdi gaplarni olib tashlaydi, mazmunini, mag'zini chiqarib beradi. Agar o'sha qiziqtirsa, o'sha joyini topib o'qib olish mumkin. Prinsipi. 11-savol. Savol. Siz o'z vaqtingizni, diqqatingizni va kuchingizni qanday boshqarasiz? Vaqtimni anchadan beri boshqarmayman desam bo'ladi. Endi kuchimni bu boshqacha savol-ku. Asosan bu bizning kalendarimiz. Bizda ofisda ancha yildan beri mana shu kalendar ishlatilinadi. Bitta menda emas, hammada. O'zim assistentim bor. Qanaqa mana shu ertalab turishim bilan даже kechasi yotishimdan oldin ertangi kunni kalendarni ko'rib olaman. Soat nechida nima boshlanadi-da. Men o'zimning kunimni bilmayman. Mana ertalab turganimda bilaman kim bilan qanaqa встречаларым borligini. Chunki meni hamma kunimni, meni vaqtimni полностью meni assistentim qiladi. То есть kim bilan soat nechida uchrashaman, soat nechida obedga boraman, nechida nima qilaman. Даже o'zimni lichniy ishlarim bo'lsa, masalan, zubnoyga borishim kerak yoki qanaqadir o'zimni qanaqa ishim bo'lsa, men uni ham u yoqqa aytaman-da. Nimaga? Agar ikkita joyda kalendar bo'lsa, bir-biri bilan nistakovka bo'lib qolishi mumkin-da. Masalan, soat 3 da zubnoyga borishim kerak bo'lsa, o'sha payt 3 ga встреча urib qo'ymaslik uchun 3 da boraman. Lokatsiyalari bilan tashab qo'ysa, vaqtini ham sanaladi. Yo'lga qancha vaqt ketadi, qancha vaqt o'tdi bo'ladi, qancha kelinadi, o'shanga qarab time management bilan menda shug'ullanadigan odam bor. Zo'r. O'shaning uchun mana siz ham kelganingizda men siz bilan gaplashmadim. Siz endi ko'ring. Siz o'zingiz telefon qildingiz yoki Vasilaga yoki Elinaga. Ular o'zligisi siz bilan gaplashib, vaqt topib, kunini belgilab, menga ertalab eslatib qo'yishdi. Kirganda ertalab kelasiz, mana shunaqa narsa bor debdi. Misol uchun, o'shaning uchun men bu narsani umuman kontrol qilmayman, chunki bunga juda ko'p vaqt ketib qoladi. Men buni menda главный narsa bu vaqtda. O'shaning uchun, masalan, siz men bilan ko'rishaman desangiz, siz menga yozasiz, men sizga javob beraman. Kunini gaplashishingiz kerak, vaqtini gaplashishingiz kerak. Keyin qayerda lokatsiya tasha, men bitta kutib ol, u mengacha xuddi siz bilan gaplashishga qancha vaqt ketgan bo'lsa, kun davomida shuncha vaqtni olib qo'yadi-da. Bugun 10 ta встречам bo'lsa, faraz qiling 10 talasi bilan shunaqa gaplashsam bo'ldi-da. Men kunim o'ladi. 10 taga ulgurmayman, 5 taga ulguraman-da. O'shaning uchun meni vaqtimni полностью assistentlar hal qilishadi. O'zligisi. Qachon, nechida, kim bilan ko'rish kerak, nima qilish kerak, o'zimning lichniy narsalarim bo'lsa, hammasini u yoqqa tashlayman. O'shaning uchun bu juda ham oson yengillashtiriladi. Даже misol uchun bitta odam keldi, 30 minut gaplash kerak, 30 minut bo'lganda уже ular kirib taqillatib, keyingisi deb eslatib, cho'zilib ketib qolib, bittasi bilan 2 soat qolib ketib, bunaqa narsalar deyarli bo'lmaydi. O'shaning uchun shunaqa bitta odam olib qo'ysa juda qulay bo'ladi. Tak, 12-si, bu savolga javob berdingiz. Siz uchun juda boy bo'lishingiz muhimmi deb berilgan ekan. Siz boya aytdingiz, bu boylikni ketidan hech qachon yugurish kerak emas. Chunki bir tomondan biznes bu pul topish uchun qaratilgan sizni ishingiz. Biznesni eng mag'zida qanaqadir foyda topish. Buni inkor qilib bo'lmaydi. Bu 100% shunaqa. Lekin
biznesda eng nima deydi, o'zingizni oldingizga qo'ygan maqsadingiz pul bo'lishi kerak emas. Tushunsiz? Bu degani biznes qilganda pulni o'ylash kerak emas degani emas. Lekin pul maqsadingiz bo'lib qolishi kerak emas. Qachonki sizni pul maqsadingiz bo'lib qolsa, siz produktdan chetga chiqib ketib qolasizda, ili boshqa narsalardan chetga chiqib ketib qolasiz. Nimaga? Misol uchun bizda men ko'p o'ylayman-da bu narsani. Agar biz pulni oldinga qo'ygan bo'lganimizda bu klik bo'lmasligi ham mumkin. Chunki pulni oldin qo'ygan paytimizda mana bu narsaga yo'lib olgan bo'lardi. Mana bu narsa bilan bu sherik bilan ishlamagan bo'lardi. Mana bu yerda kelisha olmagan bo'lishingiz mumkin edi. Mana shunaqa savollar ko'p-da. O'shaning uchun bizda masalan meni maslahatim qanaqaki, agar siz bitta produkt yaratyapsiz yoki qanaqadir xizmat ko'rsatyapsizmi, butun vujudingizni, butun energiyangizni o'sha narsani zo'r qilishga qaratsangiz, pul o'zi keladi. Agar siz pulni ketidan yugursangiz, pul sizdan qochaveradi-da. Qo'shqa-mushqa o'ynagandek-da. Agarda siz men produkt yarataman, buni qilaman desangiz, produkt ham sizdan qochadi. Lekin siz o'tda ko'proq erishasiz. Qancha tez yugursangiz, qancha ko'p yugursiz. Lekin siz agar yaxshi narsa qo'lingizdan kelsa, pul o'zi qidirib sizni topib keladi-da. Qidirib topib keladi deganda osmondan tushadi degani emas. Topib olasiz-da. Masalan, bir yaxshi produkt yaratsangiz, keyin uni qanaqa sotishni topib olasiz-da. Egalari chiqadi. Agarda siz bo'ldi, men mana shu produktni yaratdim, endi men ketdim buni sotaman deb sotishga o'tib ketib produktni yaxshilashni esdan chiqarib qo'ysangiz, yoki bu juda ham временный narsa bo'ladi, yoki xohlaganingizda unaqa pul chiqarib olmashingiz mumkin-da. Shuning uchun ko'proq energiyani produktni o'ziga, ko'proq energiyani mana shu biznesni baquvvat qilishga ishlatish kerak-da. Pulni esdan chiqarish kerak emas. Undan keyin buni qanaqa qilib pullashni o'ylash kerak-da. Men o'ylashimcha shunaqa. Shuning uchun pul topish asosiy maqsad bo'lishi kerak emas-da. Pul topish bu как бы дополнительный narsa bo'lishi kerak. Asosiy maqsad nima bo'lishi kerak? Asosiy maqsad bu o'sha qilayotgan biznesingizda eng zo'ri bo'lish yoki qilayotgan produktingiz eng zo'r produkt bo'lish, shunga o'xshagan narsani o'ylash kerak. Zo'r. Chunki bu narsani kam odam o'ylaydi-da. Ko'proq odam pul topishni o'ylaydi-da. Kamroq odam o'ylaydigan joyda siz yutib chiqishingiz shansi ko'proq. Uni ambitsiozni maqsad qo'ya olmaydi. Ko'pchilik birinchi o'rin bo'la olmaymanmi deb ikkilanadi. Ana siz ikkilanmaganingiz uchun bir xil masalan bitta ish qiladida, bir ikki pul topgandan keyin, masalan, men ko'pincha aytaman-da, menda anaqa bor edi-da, uchirma sentrda bitta qorovul bor edi-da, u 50-55 yoshli odam edi, erkak kishi. $100 qorovul bo'lib o'tirardi-da. Men aytardim, nimaga bu unaqa qarimas? Hamma joyi butun baquvvat. Nimaga bu 5 yil oldin ham $100 olay olardi? Hozir ham $100 ga o'tiribdi. Menimcha shu 10 yildan keyin ham mana shu odam o'tiradi shu yerda derdim-da. Nimaga? Потому что bu odam har kuni ertalab turyapti, ishga kelyapti, ishida televizorni ko'rib, qorovullik qilib o'tiribdi, har oy 10-chislosida pul olyapti. U olayotgan pul keyingi oy 10-chislosigacha bunga yetyapti-da. Shuning uchun u o'zidan to'yganda, bunaqa odamlarni men mертвый kadr deyman-da, kadroviy planda o'lgan odamlar-da. Chunki bular oyligi 100, 200, 200, 300, 300, 500 bo'lishga harakat umuman qilmayapti-da. Nimaga? Потому что bu уже uni predeli to'ygan. Misol uchun kimdirgacha $100 da bu уже to'xtadi. Bo'ldi. Bu уже o'sishdan to'xtadi, o'zini ustida ishlamaydi. Bu qorovullarni boshlig'i bo'laydi demeydi. O'zimga qorovulli kompaniya ochib olay yaqindan demeydi-da bu odam. Bo'ldi, men mana shu oylikni olma, oshirsa oshiradi, atak menga yetyapti bo'ldi. Yeyotgan nonniga, boshqasiga yetyapti bo'ldi. Bir xillada mana shu уровень hammada har xil joyda joylashgan. O'shaning uchun bir xillada men biznes qilaman deydi-da, undoq keladi-da, qaysidir kimdir $10,000 oylik olsa, oyiga 10,000 topsa bo'ldi, unga yetadi. Chunki 10,000 topishni boshlagandan keyin u yog'ini qayerga ishlatishni ham bilmaydi-da. Bo'ldi, men topolman-ku, endi anuni qilaman, endi buni qilaman, xobbim bilan shug'ullanaman, bu bilan qilaman deydi, dalcha o'smay qo'yadi-da. Shuning uchun har doim kimdir qayerga borgandadir uriladi o'zini patologiyaga-da. O'sha urilgungacha odam o'sadi. Urilgandan keyin uni ishlatishingiz qiyin bo'lib qoladi-da. Masalan, ishchi bo'lsa-da, unga
oylik KPI berasiz, boshqa berasizda qanchadir predelga kelgandan keyin uni dalsha ishlatishingiz qiyin bo'lib qoladi. Chunki unga hech narsa xuddi boya qorovulga o'xshab hech narsa qiziqmas bo'lib qoladida. O'shaning uchun bu yerda ko'p bizneslarda boshlashadida ishida 10-15 ta klient paydo bo'lgandan keyin bo'ldi, men pul topyapman, pulni bundoq qilaman deydi, biznesga orqa o'girib olib qoladida. Produktini yaxshilash, qo'shimcha filialni ochish, masshtabировать qilish degan narsalar уже ikkinchi planga qolib ketib qoladi. O'shandan keyin 10 yildan keyin ham, 20 yildan keyin ham u odamni ko'rib qolsangiz ko'chada, hali ham o'sha biznesini qilayotgan bo'ladi. Bittasini do'koni bor, 20 yildan birining do'koni bor. U o'smagan. Tushunyapsizmi? Nimaga? Chunki do'kondan topayotgan pul unga yetyapti. Bittasini ko'rsangiz, kecha Mamit dedi, bugun qarasangiz уже katta korporatsiya qilib yubordi. Nimaga? Потому что u to'xtamayapti. Mana Elon Musk nimaga Elon Musk? U to'xtamayapti. Bo'ldi, u menimcha Marsga qo'ngandan keyin to'xtaydi-da. Tushunyapsizmi? Chunki uni celi pul topish emas. Agar uni celi 100 milliard dollar topish bo'lganida edi, u 100 milliardda to'xtab qolgan bo'lardi. Yoki men 1 milliard topaman, milliarder bo'laman degan odam 1 milliardga yetganda to'xtab qoladi. Menimcha Elon Musk o'zini 400 milliard hozir bo'ldi-yu, sostoyaniyasi ko'rgan bo'lsangiz. 100 milliard bo'lganda ham, 400 da ham, 300 da ham o'zini menimcha bir xil his qilyapti-da. Chunki uni maqsadi pul emas-da. U puli ana qo'li bilan ushlab mana bu o'tirgan pul emas-da. Uni maqsadi o'sha yerda turibdi, o'sha maqsadga qarab ketyapti, pul unga oqib kelyapti. To'g'ri, pulni o'ylamaydi emas, o'ylaydi pulni. Lekin agar pulni maqsad deb qo'yganida, o'sha maqsadiga erishgan payt to'xtab qolgan bo'lardi. 100 milliard topgan pul paytida bo'ldi derdida, to'xtaydi, qolgan narsalarni rivojlantirmay qo'yishi mumkin edi-da. Men mana shunaqa deb o'ylayman. O'shaning uchun maqsad pul deb qo'ysangiz, o'sha yerda to'xtab qolasiz. O'shaning uchun maqsadni pul deb qo'yish kerak emas-da. Men shuni eng zo'ri, men buni o'zgartiraman, hayotni o'zgartiraman, odamlarni men buni qilaman desangiz, o'shanga erishasiz-da. Pul sizga как resurs kerak. Siz pulni olib o'zingiz bilan ortib ketmaysiz-ku. To'g'ri. Pul kerak, чтобы maqsadingizni yana kattaroq qo'yish uchun, ambitsiyangizni oshirish uchun pul kerak. Siz agar pulga maqsad deb qarasangiz, pulni topasiz-da, keyin nima qilishni bilmay uni ishlatishni o'ylaysizda. Pulni ishlatish ham bu katta og'ir ish. Anekdot deb aytiladi, anekdot emas. Masalan, men sizga hozir bilmayman, misol uchun har oy 1 million dollar pul bersam, mashina o'zing uchun ishlatasan desam, siz ishlata olmaysiz bu pulni. Ishlatadigan joy yo'q. Ovqat qilib yeya olmaysiz, kiyim qilib ola olmaysiz, ishlata olmaysiz. Buni pulni qayerga ishlatish ham bu ham ishda. O'shaning uchun odamning miyasi qanchadir pul topgandan keyin uni ishlatishga ketib qolishi mumkin-da, agar pulni maqsad qilib qo'ysangiz. O'shaning uchun pulni maqsad qilish kerak emas-da. Agarda siz ambitsiyalaringiz bo'lsa, topgan pulingizni как resurs deb ko'rasiz-da. Ambitsiyalarimni kuchaytira olaman endi. Oldin men 10 ta filial ochmoqchi edim, endi pul topdim, 10 ta emas 100 ta ochaman. Butun O'zbekistonda ochaman. Yana pul topdim, endi davay butun SNG ga chiqaman, butun dunyoda ochaman desda, уже ambitsiyangiz oshib boraveradi-da o'shanda. O'shaning uchun maqsad pul bo'lish kerak. Tushundim. Qiziqroq savollardan bittasi ekan. Qiziq ekan, obunachilarga ham. Siz olgan va boshqa odamlarga bergan eng qimmat sovg'alaringiz nimalar edi? Men даже bilmayman. Bizda unaqa hech qimmat sovg'a berish, qimmat sovg'a olish, unaqa narsa praktikatsiya qilmaydi. O'rtoqlarning ichida ham, qarindoshlarning ichida ham, ishxonada ham unaqa narsa yo'q. Shuning uchun bu narsani men javob bera olmasam ham kerak. Bo'ldi. Hop, tak. 15-savol. Agar siz yana bir 20 yoshli yigit bo'lganingizda, hozirgidan ham baxtliroq va muvaffaqiyatli bo'lish uchun nimaga e'tibor qaratgan bo'lardingiz? Ko'p beriladigan savol, qiziq savol. Prinsipi 20 yoshimda почти hozir nima bilan shug'ullanayotgan bo'lsam, xuddi shu ish bilan shug'ullanardim. Faqat masshtab boshqacha edi-da. 20 yoshimda qo'yayotgan kontraktlarda nechidir million so'm katta bo'lsa, hozir bu yerda misol uchun nolla boshqacha bo'lishi mumkin-da. Lekin qilayotgan ishinglar boshqa narsa,
ketilayotgan energiya почти shuni o'zi no yutqizilgan ancha vaqt bor. Men misol uchun aytolmayman 20 yoshligimdek paytimni o'zim hozir ko'rib qolsam, "Voy, bu ishni qilma yoki boshqa ish qil yoki bunaqa qilma" deb aytmayman, chunki o'sha payt menimcha hamma narsani to'g'ri qilgandirmanki, hozir shu yerda o'tiribman-da. Единственный aytishim mumkin bo'lgan narsa bu 20 yoshimdan hozir mana bu yil 40 ga to'lsam, shu yoshgacha ancha muncha ko'p vaqtni bo'lmagan narsalarga ishlatib olgan joylarim bor-da. O'shalarni tejashni aytgan bo'lardim-da. Chunki ko'pincha уверенность bo'lmagan. Bir narsani qilaman desam, bittada mana shu yoqqa kelish mumkin bo'lsa, yo to'xta, birinchi mana buni qilib ko'ray, keyin buni qilib ko'raydi, keyin agar o'xshasa buni qilib, keyin men bu yoqqa kelaman deganman-da. Ana samim bittada qilib ko'rish mumkin bo'lgan. Keyin kelgandan keyin, mana shu qadamlarni bekor qilmasam ham bo'lar ekan degan fikr bo'lganda, orqaga qaraganda. O'shaning uchun men aytishim mumkin, bundan ham ko'proq уверен bo'lish kerak o'zimda. Men o'zimni 20 yoshligimni ko'rsa aytardim, Ulug'bek, hech narsadan qo'rqma, bos derdim. Tezroq bosgin, ya'ni ko'p kerak emas narsalarga vaqtingni ketkazmagin degan bo'lardim. Rahmat. 16-si, siz nimadan afsuslanasiz? Amalga oshmagan orzularingiz bormi? Afsuslanish boyidagi aytganimdek, men bularga zatsiklivаться qilmayman. Faqat biznesda emas, даже hayotda ham. Nima narsa bo'lgan bo'lsa, значит shunaqa bo'lish kerak ekan, bundan ko'proq qanaqadir o'zimga urok olishga harakat qilaman. Orzular bo'yicha juda ko'p savol berishadi. "O чем ты мечтаешь? Qanaqa orzu?" deb. Men iloji boricha orzudan uzoqroq yurishga harakat qilaman. Chunki orzu bu bir narsani niyat qilib qo'yasizda, как будто osmondan o'zi kelib tushadiganday narsa-da. Qaniydi mana bunaqa bo'lib qolsa deysizda, как будто oltin baliqga gapirgandek yoki jin chiqqanda jinga gapirgandek gap deb o'ylayman-da. Orzuni planga aylantirish kerak-da, reja qilish kerak. Masalan, siz bitta mashina olishni orzu qilsangiz, men mana shu mashinani orzu qildim deysizda, lekin bunga harakat qilmaysizda. Orzu sizni qanaqadir действиеga olib kelmaydi. Nimadirga harakat qilishingizga olib kelmaydi-da. Orzu bu bitta joyga tikib qo'yasizda, bo'ldi, o'ylab yuraverasiz. Kelib qolsa, vaqt bo'lib qolsa qilasizda. Reja bu sizni qanaqadir harakatlaringizni o'zi kontrol qiladi. Agar masalan men shu mashinani olaman deganni orzu qilmasdan rejalashtirsangiz, taqda bu rejaga strategiya tuzishni boshlaysiz kallangizda. Qanaqadir qadamlar qo'yishni boshlaysiz-da. Men 5 yildan keyin mana shu narsani qilishim kerak. Har bitta qilayotgan harakatingizda bu narsa qo'shimcha bo'lib boraveradi. Farqi yo'q. Bu misol uchun biznesga tegishli orzuyingizmi, lichniy hayotdagi orzuyingizmi yoki qanaqadir boshqa orzuyingizmi, bu orzuni iloji boricha rejaga aylantiringlar. Mechta bo'lmasin-da, bu plani bo'lsin. Menda masalan, ya mechtayu deb gapira olmayman. Ya planirую deb gapiraman hamma narsani. Потому что buni mechta emas, buni plan desangiz, bu planga qaratilgan ish bo'ladi. Plan sizni harakat qilishga undaydi. Orzu harakat qilishga undamaydi. Orzuni nimaga orzu? Orzu qilyapman, shunaqa narsa bo'lishini deydi, odam qattiq harakat qilmaydi. Shuning uchun qachon siz o'zingizni orzungizni rejaga aylantirsangiz, bu narsaga erishish ancha oson bo'ladi. Erishish shansi ham nechidir marta ko'payadi-da. O'shaning uchun orzu so'zini ishlatish o'rniga ko'proq rejani ishlatish kerak. Rejalar juda ko'p. Rejani ham misol uchun kichkina osonroqni qo'yib borgan yaxshiroq, chem nima deydi? Недостигаемый, hech qachon ushalmaydigan orzu qilib qo'ysangiz, odam orzumga erishmayapman deydi-da. U orzu bitta bo'lmaydi, ko'p bo'ladi har xil sohada. Agarda bunday bitta rejani ko'rasizda, orzungizni, o'shanga erishsangiz, sizni уверенностьingiz ichingizda oshadi. Men успешный odamman, men erishyapman, men qo'limdan kelar ekan deysizda, keyin yana qilasiz. Keyin yana qilasizda. Mana shu narsa qaytalanib borsa, siz
kuchayib borasiz. O'zingiz energetik planda kuchayib qilib borasiz. Agar katta narsani mechta chiqib qo'yib bunga erisha olmaydigan narsangiz bo'lsa, har kuni u sizni davit qilaveradi pastga qarab. Sen neudachniksan, erisha olmaysan, qila olmaysan debdi. O'shaning uchun orzu qilganda ham odam o'zini qo'li yetadigan joydan orzu qilish kerak-da. Katta yetib bo'lmaydigan narsani orzu qilib qo'yganda menimcha foyda yo'q deb o'ylayman. Zo'r. Siz uchun hayotning ma'nosi, mazmuni nima? O'qdi. Bu juda qiyin savol. Bu o'zim bilmaydigan savolda. O'zimda olib qarasak hayotning mazmuni nima deydigan bo'lsa, bu juda katta savol, qiyin savol. Agarda men qanaqa yashashga harakat qilaman, meni o'zimni hayotimda mazmun qanaqa desa, birinchi bo'lib beradigan javobim shuki, har bitta odam mana shu yerda yashayaptimi, qanaqadir izi qolish kerak. Odamni qanaqadir o'zidan keyin bir narsa qoldirib ketish kerak-da. Bu qoldirib ketish degandan o'zidan keyin qanaqadir boylik yoki uy bir narsa emas, обществоga yordam beradigan-da. Masalan, butun jamiyatda oladigan bo'lsa, jamiyatning ichida ma'lum bir kichkina foizi bor. Bular boshqalar bilan boshqaradiganlar, katta foiz bor, ular boshqaruvga beriladiganlar. To есть boshqariladiganlar-da. Kimdir aytadi, "Men buni mamlakat qilish kerak" deydi, keyin hamma borib o'sha ishni qiladi-da. Boshqaradiganlar bular bir narsani o'ylab turib, bir narsani o'zgartiradi. Boshqaruvga bo'ladiganlar bular как resurs. Resurs deganda человеческий resurs bor, pulli resurs bor, boshqa resurslar bor. O'shaning uchun siz yoki resurs bo'lishingiz kerak, yoki u resursni boshqarishingiz kerak. Birinchi bo'lib shuni определить qilib olish kerak-da, siz qaysi tomondasiz. Agar resursni boshqaradigan tomonda bo'lsangiz, значит siz o'zingizdan keyin nimadir qoldirishingiz kerak. Обязательно. Chunki menda hozir asosiy anaqa mana shu hayotda yashayapmanmi, atrofimdagi degani faqat oila a'zolarim emas, mana shu O'zbekiston Respublikasida atrofimda yashayotgan odamlarni hayotini nimadir qilib o'zgartirib, sal bo'lsa ham nimadir yaxshi narsa qoldirib ketish. Men inshoot qoldirib ketib, qanaqadir bino yoki most, ko'prik qura olmayman. Quruvchi bo'lganimda balki qurib ketgan bo'lardim, qanaqadir narsani Eyfeloy bashinaga o'xshab. Mendan keyin 100 yil, 200 yil eslasin debdi. Bu yerda hozirgi qilayotgan ishimiz, misol uchun O'zbekiston iqtisodiyotini o'zgartirish, odamlarni pul muomalasini o'zgartirish, odamlarni finansiy gрамотностini o'zgartirish, odamlar miyasida o'sha naqd pul emas, bu pul deyish. Mana shunaqa planlar bor. O'zbekistonni rivojlanish tempiga sal bo'lsa ham 1% bo'lsa ham skorost qo'shib berishdi. Chunki mana shunaqa narsalardan kelib chiqadi. Masalan, men aytolmayman biz katta rol o'ynayapmiz deb. Lekin men ko'p primer keltiradiganim bor. Yevropada velogonkada ishtirok etadigan komanda bor ekanda. U komanda har doim 20-o'rindan pastda yurar ekanda. Qanaqa qilib tepaga chiqishni bilolmay yurishgan. Trenerni almashtirishganda, o'zi bilsangiz, har doim sarvnovaniyada 1-o'rin bilan 5-o'rinning orasida millisekundlarda farq bo'ladi-da. Masalan, shtangistlarda 184.3, 184.2, 183, 183 tam 9 bo'lishi mumkin-da razlika. Buni olib qarasangiz, 180 ning o'zi juda katta-da. Agar siz 180 emas, 170 ko'tarsangiz, bu уже 20-o'rinda bo'lib qolasiz-da. O'shaning uchun mana shunaqa sportda mana shunaqa narsa bor. Qancha oxiriga yaqinlashsa, shuncha qisqarib boradi-da. Buni nimaga aytayotganligim? Komanda, velosiped haydaydigan komanda. Ular 10% bor yo'g'i tezroq finalga yetib kelsa, 1-o'rinni ola oladi. Bor yo'g'i 10% kechga qolayotgani uchun ular 20-o'rinda-da. Endi 10% tezroq yurish uchun nima qilish kerak? Hamma itak predelda ishlayapti. Sportsmenlar uchun normativni 10% ga ko'tartira olmaysiz, chunki 10% ga ko'tarsangiz ular uje to'kilib qoladi.
velosipedingiz tezroq yurishi uchun uni 10% ga yengilroq qila olmaysiz, chunki itak o'zi hammasi predelda sinib ketadi. Balonni 10% ga ustkiroq qila olmaysiz, chunki balon ham chidolmaydi bu narsaga-da. Masalan, faraz qilaylik, 10 ta faktor bor. Mana shu velosiped tezroq finishga kelishi uchun. Siz bitta ham faktorni 10% ga o'zgartira olmaysiz, lekin 10 ta faktorni 1% ga o'zgartirib chiqishingiz mumkin. To'g'rimi? To'g'ri. Trener keladida aytadi, biz 10% ga o'zgartira olmaymiz o'zimiz, lekin hammamiz 1% ga o'zgara olamiz deydi. Oladida velosipedni 1% yengilroq qiladi. Balonni 1% ingichkaroq qiladi. Sideniyani 1% udobniroq qiladi. Tsepini 1% ga kattaroq qiladi. Normativni 1% ga ko'paytiradi. Tushunasizmi? Hamma narsaga ozgina kapla-kapladan qo'shib chiqsa, keyin 6 yilmi 7 yil ketma-ket birinchi o'rinni oladi-da shular. Nimani hisobiga? Chunki u hamma tomonga 1% qo'shib chiqdi-da, ozgina. Masalan, bunday olib qarasangiz, chempionlarni ham bu yil ko'targani bilan keyingi yil rekordida ozgina farq qiladi-da. Chunki ular 1 yil ichida o'zini ozgina yaxshiroq qila oldi-da. Agar yaxshiroq qila olmasa, keyingi yil uje qolib ketib qoladi. Shunga o'xshab turib, masalan, hozir biz kompaniyadan bitta produktni yaxshi qilmoqchi bo'lsangiz, har bitta tomonini ozgina ko'tarib chiqsangiz, bu yaxshiroq bo'ladi-da, birovnikidan ko'ra. O'zbekistonda ham masalan rivojlanishini, O'zbekistondagi odamlarning hayotini, ekonomikani yaxshilash uchun bitta klikka o'xshagan tizim bo'lish kerak. Bitta qanaqadir yaxshi qonun bo'lish kerak. Bitta qanaqadir bu yerda izmeneniya bo'lish. Hamma tomonlama ozgina o'zgarish bo'lsa, bizda 10% o'zgarish bo'lsa, O'zbekiston nechidir qatorga tepaga chiqib ketib qoladi-da. Bu narsa odamlarga seziladi. O'shaning uchun men aytmoqchimanki, bizda masalan o'sha velosipedda bitta shinasi bo'lsa, o'sha 1% ga yaxshiroq bo'lsa, o'shanga biz hissa qo'sha olsak, boshqa odam yana 1% ga hissa qo'sha olsa, itagu nimadir yaxshiroq qila olamiz-da. Chempion bo'la olamiz demoqchiman-da. O'shaning uchun mana shu hayotda men 10% ga O'zbekiston ekonomikasini o'zgartira olmashim mumkin, lekin 1% ga ham bir narsani o'zgartirishga erisha olsak, bu asosiy maqsadim deb o'ylayman. Chunki o'zimizdan keyin bir narsa qoldirib, kimgadir nimadir yaxshiroq ish qilinsa, shu o'zgarishi menimcha o'ylaymanki, hayotdagi rolimiz. Xudo bizani shunga yaratganki, işte biz bir narsa silib qoldiraylik deb o'ylayman-da. Shu narsani qoldirib ketish. Zo'r. Keyingi savolim filosofik savol ekan. Siz necha yil umr ko'rishni istaysiz va umringizni qanday, qayerda, kim bilan o'tkazish niyatidasiz? Bu ham juda qiziq savol ekan. To'g'risini aytsa, necha yil umr ko'rish degan joyda meni yana boshqa o'zimni anaqam bor-da, orientirlarimda. To'g'ri, bir xil aytishim mumkin, uzoq umr ko'rish xohlayman deb. Lekin umr uzoq bo'lishi mumkin, lekin har bitta umrni har bitta yili качественный bo'lishi mumkin-da, unumli bo'lishi mumkin-da. Bu yerda uni tanlash kerak. Uzoq umr ko'rsangiz ko'proq narsa ko'rasiz-da, lekin ko'proq narsa ko'rishga qarib, qo'lingizdan hech narsa ish kelmaydigan bo'lib qolib, как грубо говоря, ovush bo'lib qolib ko'rish bor, yoki har bitta kunidan maksimalni zavq olib, maksimalni nimadir foydali ish qilib, качественный umr ko'rish mumkin-da. O'sha yerda balansi bor. To'g'ri, качественный umr ko'rib, kam yashab ketishni ham hech kim xohlamaydi, lekin juda uzoq ko'rib, hayotini kачествоsi bo'lmasini ham hech kim xohlamaydi. O'shaning uchun men bu narsani balansini topishga harakat qilaman. Чтобы har bitta kuningiz, har bitta yilingiz qanaqadir качественный o'tishiga и yana ko'proq yashashga ham, shunaqa качественный ko'proq yashashga ham. No, mana bitta katta o'zimni hayotimdagi жизненный narsam bor. Buni hammaga ham taklif qilaman. Bir kun bitta qarindoshimizda tug'ilgan kunlari bo'lyapti, yubiley. И оказывается 1000 oy degan yubiley bor ekan bizda. Eshitganmisiz, yo'qmisiz? Shariylar to'ldiradigan bankaga? Yo'q, shariylar to'ldirish emas. 1000 oy odam 1000 oy yashaganda osh berib yubiley qilar ekanda. Masalan, 70 yosh, 75 yillik, 80 yillik, 90 yillik yubileylar bor-ku. Akasi 1000 oylik yubiley bor ekanda.
Hop. O'shanaqa 1000 oylik yubiley bo'lgan bitta qarindoshimizda. O'shanda o'ylab qolganman. Qarasam, примерно shu 83,5, 84 yoshga yaqin, 83 nechidir bo'lar ekan, bo'lsangiz 12 ga. 1000 oy yashaganda odam nishonlar ekanda. Endi bunday olib qarasa, sanash uchun bu juda qulayda. Nimagaki, yillab sanaganda 83 deyiladi. Yillab sanaganda siz kachествоga qaraysiz. Misol uchun kichkina chaqaloq tug'ilganida uni kunlab sanaysiz-da. 5 kun, 10 kun bo'ldi, 1 hafta bo'ldi, keyin 1 oylik bo'ldi, 3 oylik, 5 oylik bo'ldi deysiz-da, keyin yillab sanaysizda. Misol uchun 1 yoshli chaqaloqga 1 yil bu bir umr degani-da. Chunki o'zi 1 yoshga to'ldida 12 oy yashadi. Uning uchun 12 oy degani yana shuncha yashash kerak degani-da. Hop. 10 yil esa 10 barobar ko'p oldida hayotingiz bor-da. Faraz qiling, sizni katta qopda guruchingiz turibdi-da, uning ichidan ozginasini oldingizda, undan yana 100 barobar ko'pi bor-da. Siz bu guruchni qadrini boshqacha his qilasiz-da. Hop. Misol uchun 10 yoshli bola bo'lgan paytimda menga 1 oy deyishsa juda ko'p tuyulardi-da. Chunki 10 yil bu men qancha yashagan bo'lsam yana shuncha. 20 yoshligimda menga 80 deyishsa, voy yana 4 ta shunaqa bor ekan derdim-da. Chonsa 20 yoshlikda yana 4 ta shunaqa bor ekan deysizda. 40 qozi bo'ladi, men dekabrda 2 ta bor deysizda. Boshida odam informatsiya olib, o'qib, boshqa qilishga harakat qiladi. Uni qanaqadir effektivniy joyi, masalan, fizический effektivnisi 20 yoshdan masalan 40-50 gacha bo'lishi mumkin. Umstvenlisi masalan sal yana ko'proq bo'lishi mumkin-da. O'shaning uchun men sanashga qilgan narsam o'sha 1000 oy degandan keyin men aytganmanki, значит, faraz qiling, sizda 1000 ta oyingiz bor yo'q. Endi 83 yil bu sredniy возрастda odam yashaydi 83 gacha. Endi 1000 ta oyingiz bor ekan. Bor yo'g'i 1000 ta. Endi menga kimdir aytsa, men bu proyekt senda 6 oy olar ekan desa, men 1000 dan 6 ni ayiraman-da. Hozir masalan 1000 oy desa, men hozir 40 ga to'layotgan bo'lsam, bu degani undan 500 tasi ketdi deganda. Bo'ldi, men 500 tasini ishlatib bo'ldim. Ani qop yarmisi ketib bo'ldi-da. Bu yog'iga bor yo'g'i 500 ta qoldi. В лучшем случае, mayli 600 tadir, 500 tami qanchadir qoldi bilmayman. No. Endi 500 tadan 1 yil degani bu 10 ta degani. 500 tadan 10 ta bu уже sezilarli narsa-da. Tushunasizda? Hop, agar menga 5 yildan keyin men bunaqa bo'lar ekan desa-chi, 5 yil eti, значит, 500 tadan 60 ta 10% dan ko'p-da. Endi siz bitta narsadan 10% dan ko'pini olib qo'ysangiz, masalan, menga aytishsa, "Ben bu proyekt senda 1 yil olar ekan" desa-chi, bu men uchun juda katta srok-da. Masalan, men 3 oy ichida bitta proyektni chiqarmasam, men уже ani xavotir olishni boshlayman-da. 3 oy umr ketdi shunga deyman-da. O'sha boyidagi aytgandagi sharikni to'ldirib qo'yib turib, har oy bittasini olib tursangiz, bilasiz-da bu narsani. Endi buni sharik to'ldirish shart emas, men kallamda qilaman. Shuning uchun men aytamanki, iloji boricha bu o'zingizni hayotingizga применить qilishni boshlasangiz, misol uchun sizda iPhone'ingiz bor. iPhone misol uchun $1000 turibdi deng. Siz 1 oyda $1000 oylik olasiz. Endi siz uchun iPhone 1 oy umringiz. Chonsa buni $1000 deb hisoblashingiz kerak emas-da. Boyagi 1000 tadan 500 ta qoldi-yu, shu 500 tadan bittasini shunga berib yubordingiz deyish kerak. Agarda kiyotgan ko'ylagingiz yoki tam olayotgan mashinangiz 10 ming tursa, o'shadan 10 tasini siz berib yubordingiz. Agar siz oyligingiz 1000 bo'lsa, men hisoblash oson bo'lishi uchun shunaqa deyapman-da. Endi faraz qiling, biza ishlayotganda nima degani? Siz ertalab turdingiz, ishga bordingiz, ishdan keldingiz yoki borib biznesingizni qildingiz, biznesingizdan keldingiz. Do'koningizni ochdingiz, do'koningizni yopib keldingiz. Bu degani bir kun vaqtda qancha pul topsangiz, siz o'zingiz vaqtingizni sotib keldingiz-da. Siz o'zingizni vaqtingizni, biza butun hayotimiz davomida o'zimizni vaqtimizni sotish bilan shug'ullanamiz. Chunki odamning hayotida vaqtdan boshqa kvanta yo'q. Odamning hayotida vaqtdan boshqa almashtirish mumkin bo'lgan uni narsasi yo'q. Faqat vaqtni ketkazyapsiz-da. Endi faraz qiling, mana shu iPhone siz uchun 500 tadan bittasini berib yubordingiz shunga-da. Mashinaga 10 tasini berib yubordingiz-da. Kimdir uchun bu iPhone
bitta emas 10 ta bo'lishi mumkin. Odamlar 1 yil pul yig'ishi mumkin iPhone'ga. Qaysidir futbolist 1 sekundga topadigan puli $1000 bo'lishi mumkin. Tushunyapsiz-a? То есть kimdir uchun bu bittagina sharik emas. Bu 0.01 sharikda. Kimdir uchun 10 ta sharikda. Endi o'sha Ronaldoni ham olsangiz yoki boyagi Ahrannikni ham olsangiz, unda ham bunda ham 1000 ta sharik bor. Uni ham buni ham shariklarining soni bir xil. Lekin kimdir bitta sharikka iPhone olyapti, kimdir bitta sharikka bitta uy olyapti-da. Endi bundan kelib chiqib teskarisiga o'tsak, biza maksimal harakat qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu har bitta sharikka qimmatroq sotish. To'g'rimi? To'g'ri. То есть чтобы bu iPhone bir oylik sizni umringiz emas, bir kunlik umringiz bo'lishi kerak. Buning uchun siz 30 barobar qimmatroq sotish kerak. Agar uni undan ham qimmatroq sotsangiz, bu 1 sekundlik umringiz bo'lib qoladi. Shuning uchun men hayotda mazmunida shuni deb tavsiya qilardimki, что hayotda mazmunini odam o'zini возможностini hisoblagan paytida sizlar ko'zingizlarni oldingizga o'sha 500 ta yoki 1000 ta hayotingizda qancha yoshga to'lgan bo'lsanglar, qolganini ayirib tashlanglar-da 1000 dan. Shuncha sharikim bor deb faraz qilinglar. Mana shuncha sharikim bor. Men har bitta sharikka maksimal qimmatga sotishga harakat qilishim kerak deyish kerak. Bu degani hozir siz ishga boryapsiz, ishxonangizda $300 oylik olyapsizmi? Значит, mana shu sharikingizni 300 ga sotyapsiz. Nima qilsam shuni 500 ga sotsam bo'ladi? Nima qilsam 1000 ga sotsam bo'ladi? Chunki har bitta sharikni pulga almashtirgandan keyin u pulga keyin biz o'zimizni atrofimizni, hayotimizni kачествосini yaxshilash uchun ishlatamiz bu pulni-da. O'shaning uchun hayotning kачествосini ko'tarish uchun bu sharikni qimmatroq sotish kerak. Bo'ldi, agar odam mana shu narsaga erisha olsa, o'zini qaysidir anaqasida ramkasi bo'yicha bu menimcha o'ylayman uni uchun yaxshi bo'ladi. То есть biz o'ylashimiz kerak, mana shu 1000 ta sharikka qanchalik qimmat sotamiz. Buni обязательно bu bir oy отпускка borib moreda dam olib kelsa, bu sharikni tekinga berib yubordi deyish emas. Отпускка borib kelganingizda ham siz o'zingizga yarasha qanaqadir organizmingiz uchun, taningiz uchun rohat oldingiz-ku. O'shaning uchun bu har bitta narsa sharik, bu sharikni nimagadir almashyapmiz-da. Har bitta kunimiz ketyapti, har bitta oyimiz o'tganda bu sharikni nimagadir almashyapmiz. Shuning uchun bir oylik отчет qilganda kallada aytish kerak. Bu oy men mana bu narsaga erishdim, sharik stoyit shunga berib yuborish. Bu oy shunday pustishga ketibdi, потому что bu sharikni просто tak berib yubordim deb hisoblasangiz, maksimalni unumli hayotingizdan foydalanishni boshlaysiz. Uncha-munchaga просто tak tarqatib olish kerak emas bu shariklarni. Shunaqa deb o'ylayman. Oxirgi savolimiz yakunlovchi, mana odamlarda asosiy mana yashayotganda baxtli yashash xohlaydi-da. Shu odamlar, insonlar shu baxtli yashashi uchun shu nima tavsiya berasiz? Endi hamma baxtni har xil joydan topadi-da. Kimdirga misol uchun bir narsaga erishish baxtli, kim baxtli bo'ladi bir narsaga erishsa, kimdir katta uyda yashashni xohlaydi, kimdir uyi kichkina bo'lsa ham to'la bo'lsin, kimdir putешествовать qilishni yaxshi ko'radi. Hammada har xil anaqasi bor. Menimcha birinchi bo'lib odam o'ziga o'zi aniqlashtirib olish kerak-da. Nima narsa meni baxtli qiladi? Bizda shunaqa narsa bor, к сожалению, hamma qo'shnisidagi yashashni yaxshi ko'radi-da. Qo'shnisi mashina olsa, u ham mashina olishga harakat qiladi. Bitta yangi shim olsa, u ham shim oladi. Uyini qursa, u ham uy qurishga harakat qiladi-da. Nima edi? Жизнь как у соседа deydi-da. Hamma bizda ko'proq atrof muhitlarga qarab yashashni xohlaydi-da. Bilmayman nimaga bunaqa bo'lib qolgan. Kimdir bitta to'y qilsa, men undan yaxshiroq qilishga harakat qilaman deydi. Men undan kamim yo'q, undan ko'proq qilishga deydi. Qarzga olib bo'lsa ham shuni qilishga harakat qiladi-da. Bu uni baxtli qiladimi yo'qmi? Odam bilib olish kerak-da. Men masalan mana shu to'yga 200 ta odam chaqirmasdan 50 ta odam bilan o'tkazib yuborsam-da, undan ko'ra uni Turkiyaga borib kelsa xotin, balki shu xotinni baxtliroq qilar. Chem men uni to'yim mendan zo'rroq bo'ldi yoki 10 ta emas 20 ta to'g'ri jo'natdim. To'g'rani mashinada jo'natdim. Oddiy damas degan narsalar-da. O'shaning uchun bizda mana shu baxtli, baxtsiz yoki baxtga erishish degan joyda xalaqit beradigan narsalardan bittasi deb o'ylayman. Bu odamlar bir-biriga zavistda, bir-biriga o'xshashga harakat qilishida.
bittasi bitta narsani qilsa men ham shunaqa qilaman, yo'q undan zo'r qilishim kerak, undan kam qilishim kerak emas deydi, chunki qarz ham oladi shuni hisobiga-da. O'shaning uchun bu yerda odamlarda individualность, men o'zim xohlaganimdek yashayman. Birovga qarab emas, qo'shniga qarab, qarindoshga qarab, ishxonadagilarga qarab yoki sinfdoshlariga qarab ish qiladi-da ko'pincha odamlarda. O'sha narsani yo'qotish kerak. Men misol uchun to'g'ri adamgilar bilan, dodamgilar bilan pokoleniyalarda har xilda. Hozir men bilan hozirgi mendan keyingi 20-25 yoshli bolalar ham mishleniyasi уже boshqacha. O'g'lim ham уже mishleniyasi boshqacha-da. Biz bu narsani tushunib borishimiz kerak-da. Ko'pincha men uyda bir narsani gapirsam, uydagilar aytadi menga, "Yo'q, o'g'lim bunaqa bo'lmaydi, bu bunaqa qilish kerak" desa, nimaga? Nimaga? Bu meni baxtli qilmayapti-ku. O'shaning uchun biz baxtli bo'lish uchun birinchi bo'lib nima bizani baxtli qilishini bilib olishimiz kerak. Bu 200 talik to'y yoki qo'shnidagina kiyinish emas. Nima bizani baxtli qilishini bilib olib, shuni maqsad emas, nima deydi, mechta emas, plan qilib qo'yib olish kerak. Bunga erishish qilib olish kerak-da. O'sha narsaga usiyatni harakat qilsa, u narsaga erishiladi. Baxtli yashash deganda bu faqat uyda baxtli bo'lish yoki ishxonasida baxtli bo'lib, uyda bunaqa bo'lish emas, hammasini garmoniyaga olib kelish kerak-da. Iloji boricha uydagilarga vaqt ajratib, ular bilan birga bo'lib, ular xohlayotgan narsani, masalan, menda yashayotganda faqat prosta o'zim xohlagan narsaga erishish emas. Ota-onamni baxtli qilish deganda, ota-onam mendan nima xohlashgan? Ota-onam o'g'illi bo'lganda, o'g'li mana shunaqa yoshga to'lganda qanaqa odamni ko'rishga harakat qilishgan? Mendan nima kutishyapti? Men shuni bilishga harakat qilaman-da. Agar ota-onam mendan mana shu narsani kutayotgan bo'lsa, men shu narsani berishga harakat qilaman. Nimaga? Чтобы ota-onam baxtli bo'lish uchun. Agar ota-onam baxtli bo'lsa, meni uyimda ham men baxtli bo'laman. Значит, uyimdagi hayotim o'ziga keladi, yaxshi bo'ladi. Endi ko'chadagi hayotni keltir. Ko'chadagi hayot o'ziga kelish uchun ishxonadagi hayotda, ko'chadagi hayot. Odam o'ziga yoqqan ish bilan shug'ullanish kerak. Hech qachon siz ishga borishingiz kerak emas. Voy, bugun yana ish, yana borishim kerak deb borayotgan bo'lsangiz, lutchi bo'shing deb boshqa o'zingizga moslab. Odam ertalab turganda xursand bo'lib turish kerak. Voy, tezroq ishga ketishim kerak deb. Men uyda mana har kun shoshib ishga chiqib ketaman-da. Xohlamay, borgim kelmay chiqqan kunim bo'lsa, neday bo'q deyman-da. Shunaqa kun bo'lsa, значит, ish almashtirish kerak. Ertalab turib ishga chopishingiz kerak-da. Nimaga? Chunki siz shug'ullanayotgan narsa sizga baxt berish kerak, energiya berish kerak. O'shanda siz baxtli bo'lasiz. Har kuni ertalab ishingizga chopib ketsangiz, значит, ishidan maza qilyapti odam. Ishingizdan maza qilsangiz, ishingiz zo'r bo'ladi, unumli bo'ladi. Agar ishni xohlamay qilsangiz, bu yerda siz hech qachon uspexga erishmaysiz. Ishingizni xohlamay qilyapsizmi, hali vaqtingiz bormi, ishingizni almashtirib oling. Hozir prinsipi hayot shunaqa bo'lib ketdiki, odam juda tez ish almashdi. Oldin masalan slesser bo'lib o'qidimi, umrining oxirigacha faqat slesser bo'lib ishlayverdi-da. Hozir unaqa narsa yo'q. Bir pasda ish topib almashtirish mumkin. O'shaning uchun uyingizda ham, bu yerda ham ikkalasini baravar o'zingizga yoqqan narsani qila olsangiz, menimcha baxt bo'lsa kerak deb o'ylayman. Men uchun shu narsa.